بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugün navbatdan tashqari suhbatlarimiz mavzusida ixlosni o'rganishga, bu to'g'risida kelgan ta'riflar, Qur'oni Karimning buyruqlari, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatlarida, salaf solihlarning hayotlarida ixlosning ahamiyati to'g'risidagi suhbatni qilishlikni niyat qildik. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni manfaatli qilsin. Undan foydalanib, dunyo oxiratda ajr va darajatlar olishimizga Alloh taolo o'zi nasib aylasin. Islom ilohiy bir din o'laroq insonlarning barchasiga dunyo va oxiratning saodati kafolati bilan keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam din olib kelar ekanlar, o'zlarining hayotiy tajribalarida va o'rnak sifatida barcha sahobalarni islomga da'vat qilar ekanlar, har doim islomning asosida yotgan narsaning ixlos ekanligini ta'kidlaganlar. Bizlarning qilayotgan amallarimiz ko'rinishida naqadar buyuk ko'rinsa-da, agar uning tag zamirida ixlos topilmas ekan, o'sha amal Allohning nazdida qabul emasligini bildirdilar. Bilaks, agar biz qilayotgan amallar, bizlar amalga oshirayotgan ishlar, agar ko'rinishida u qadar odamlarni hayajonga, ajablantirishlikka solmasa-da, lekin ostida ixlos yotgan bo'lsa, ostida uning javharida, mag'zida ixlos topiladigan bo'lsa, u Allohning nazdida juda katta amallar qatorida qabul ekanligini o'rganamiz, bilamiz. Islom shariatining barcha amallarning asl negizida ixlos bo'lishligiga targ'ibi mana shu jihatdan ekanligini tushunib yetamiz. Ixlos o'zi nima? Ixlos bir qancha ta'riflarni ulamolar aytishgan. Ixlosning ta'rifida ixlos nima u deganda, ixlosga bir qancha ta'riflarni berishgan. O'zi lug'atda xolasa shay desa, u yaxlusu xulusan xolasan ma'nolarida lug'atda pok, pokiza, yolg'iz, yagona ma'nolarini ifoda qiladi. Bir narsani poklab, tozalab olgan narsalarga nisbatan ham pok o'zini alohida ajratib olishlikni xolis deb yuritiladi lug'atda. Qur'oni Karimda Alloh subhanahu va taolo shu insonlarni ibrat ma'nosiga chaqirganda marhamat qiladiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Min bayni farthin va damin labanan xolisan sa'igan lish-sharibin deydi. Bu Nahl surasi 66-oyatda. Misol uchun sigir boqadigan odamlar sigirni suti qanday kelishligini tasavvur qilmaymiz biz. Sigir qanday sut beradi bizga? Oddiy sut beradi deb o'ylaymiz. Lekin sut qayerdan chiqib kelyapti? Shundoq sigirning ichida axlat bo'lgan joyning yonidan sut kelyapti, alohida tomirda. O'sha sut agar issiq joyda qolsa 15-20 minutda achiydi. Mikrob tushadi, mikrob bunda rivojlanadi, ayniydi. Lekin sigirning qornida turgan paytida yonida axlat, yonida tomirda turadi, issiq temperaturada aynimay turadi.
Va undan tashqari o'sha faras bilan qon, najosat bilan qonning orasidan chiqib keladigan sutni aytibdi Alloh taolo. Labanan xolisan deyapti. Xolis sut. Bu degani sutni o'zi aralashmagan, na qonga aralashmaydi. Vana boshqa najosatlarga, mikroblarga aralashmasdan xolis o'zi chiqib keladi deydi. Qur'oni Karimda ixlos kalimasining ta'rifi o'laroq mana shu oyatni misol keltiramiz. Qur'oni Karimda 10 dan oshiq, 20 ga yaqin, 15-18 ga yaqin joyda xolasa ixlos kalimasiga oid oyatlar nozil bo'lgan. Shulardan bittasi shu. Sa'igon lishsharibin, ichuvchilar uchun juda yoqimli süt çıkaramız. Halis süt deyip de Allah-u Teala. Halis degeni kanem aralaşmagan, başka narsayem aralaşmagan, sütünü özü ap bak bulup çıkıp geledi. Demek ki lügatte şu, halislik. Hiç narsa aralaşmagan narsaya ihlas deyiler iken. İstilahta kandı, şer'i istilahımızga göre, şeriat noktaya nazar eden ihlas nime? Al-ikhlas huwa tavhid. İhlas bu aslan şer'i istilahga ko'ra tavhiddir. Tavhid Allohni yakka o'zigagina ibodat qilinishlik ma'nosi tavhid deyiladi, ya'ni ikhlas deyiladi. Ibodatning barcha turlari. U eng yuqori cho'qqidagi ibodat, mujohidning jihodi ibodatidan tortib, eng kichik ko'ringan ibodat, ko'chadagi bir axlatni bekitib ketishlik ham ibodat deb sanalar ekan, shu ibodatlarning tak zamirida ixlos yotmas ekan, faqat Allohning o'zining roziligini talab qilishlik niyati yotmas ekan, u ibodat ibodat sifatida qabul bo'lmaydi. Demak, ixlosning ma'nosi bir ma'noda shar'iy istilohga ko'ra tavhid, Allohning yakka o'zigingina roziligini talab qilish hisoblanar ekan. Yana ta'riflardan bittasida aytadilarki, al-ikhlas huwa tasfiyatun niyyati fi ta'atillahi ta'ala. Yana boshqa joyda aytiladiki, tasfiyatul fi'li fi ibadatillahi ta'ala. Allohga qilinadigan ibodatlarda niyatni poklash. Ikhlos shu. Biz ikhlos bilan bir amal qilishimiz kerak deganda niyatimizni faqat Allohning roziligigina burib olishimiz kerak bo'ladi. Allohning roziligigina niyat qilib olganimizdan keyin qilayotgan amallarimizning ma'nosi chiqadi o'rtaga. Bo'lmasa, Allohning roziligigina talab qilinmasa, u amalga yo riyo aralashadi, yoki ujub kimgadir ko'rsatish uchun qilinayotgan bo'ladi. Yoki undan nimadir tama qilinayotgan bo'ladi va o'sha boshqa narsalarning orzusida qilinayotgan amal o'sha orzular ushalmaganda talofatga uchraydi. Uni hech kim qilmay qo'yaveradi ki. Bir ishni qilyapsiz, kimdandir rahmat eshitmoqchisiz. Rahmat aytmasa u ishni qilmaysiz ki. Ixlosning ahamiyati shu darajadaki, bütün dünya qilayotgan ishlaringizni noto'g'ri ekanligini sizni yuzingizga aytib turgan taqdirda ham, agar siz u qilayotgan ishingizni shariatga muvofiq, Allohning roziligi uchun qilayotganingizga ishonchingiz komil bo'lsa, odamlarning mulohazalaridan ustun turaverasiz. Nima desa desin deysiz. Qilayotgan ishim Allohning roziligi uchun deysiz. Mana shu ixlosning yutuq, ixlosning ahamiyatini ko'rsatadigan vaziyatlardan. İhlas tavhid dedik. İhlas niyetinin poklanışı dedik. Bu ihlasın barcha peygamberlerinin fe'lleri, sıfatları ekanligiga Kur'an-ı Kerim bir qancha o'rinlarda guvohlik bergan. Barcha peygamberler, Nuh aleyhisselam, Hud aleyhisselam, Yunus aleyhisselam, Yusuf aleyhisselam, Musa aleyhisselam, İbrahim, Yaqub, barcha payg'ambarlar, Isa alayhissalom, hatto Muhammad sallallohu alayhi va sallamgacha bo'lgan payg'ambarlar karvonining asl qilayotgan amallari ixlos ustiga qurilgan. Ular xolis odamlar bo'lishgan.
qilayotgan da'vatlari, yetkazayotgan yaxshi amallari, tavsiyalarining birortasi uchun ajr so'rashmagan. Qur'oni Karimda barcha payg'ambarlar o'z qavmlariga Allohning tavhidini, taqvoni da'vat qilishganlarida aynan shu kalimalarni aytishgan. Ya qavm, ittaqulloh. Ey qavm, Allohdan taqvo qilinglar. La as'alukum alayhi min ajr. Men sizlarga aytayotgan bu da'vatim evaziga bir ajr, mukofot, oylik bir narsa so'ramayman. In ajriya illa ala robbil alamin. Men sizlarga aytayotgan qimmatbaho bu suhbatlarimning evaziga, qimmatbaho da'vatlarim evaziga, qimmatbaho bu ko'rsatmalarim evaziga Allohning o'zidangina ajr talab qilaman deyishgan. Hamma payg'ambarlar shu gaplarni alohida ta'kidlashgan. Payg'ambarlarning qilayotgan amallarining ostida ixlos sirri yotgan. Tavhid asosi yotgan. Ixlos bilan niyatning nima farqi bor? Shunga o'xshagan savollar ham kelib chiqadi. Niyat ham ixlosga aloqadormi yoki ixlos alohida narsa, niyat alohida narsami? Desa, ba'zi ulamolar aytadiki, niyat shu ixlos o'zi aslida. Ixlosning o'rni qalb, niyatning o'rni ham qalb, lekin niyat sidiqqa aloqador. Inson qilayotgan ishida sodiq tura bilsa, niyat bilan qilgan bo'ladi. Niyatga aloqador. Ixlos bo'lsa, bu qilayotgan amalingizning mukofotini faqat Allohdan umid qilishingizga ixlos deyiladi. Bir oz shu yerda farqi bor. Ixlos shunday bir javharki, inson qilayotgan amallarining odat maqomidan ibodat darajasiga ko'tara oladi. Misol uchun inson odatda qilib yurgan ishlari bor. Har kuni qilib yurasiz. Lekin o'sha har kuni qilib yurgan ishlaringizning ostiga ixlosni qo'sha olsangiz, xolis Alloh uchun shu ishni qilayin desangiz, odatiy ishlaringiz ibodat maqomiga ko'tariladi. Masal uchun deylik, kechqurun bo'ldi, xuftondan keyin charchadingiz. Nima deysiz? Nima qilasiz? Uxlaysiz. Nima uchun uxlaysiz? Charchadingiz chunki. Odatda uxlarmidingiz? Ha, odatda uxlardingiz. Uxladingiz, odatiy uyqu bo'ldi. Lekin o'sha uyquga ixlos degan bir qimmatbaho javharni qo'shsakchi, keling qo'shaylik shu joyda. Nima qilamiz? Aytamizki, bu jasadimda men ado qilishim kerak bo'lgan mas'uliyatlar bor. Bu jasadim Allohning ibodatiga nashot bilan, g'ayrat bilan tik turishligi uchun bu dunyo maydonida har qanday Allohning dushmanlarining ro'barosida quvvat bilan turishim uchun bu jasadimga bir oz dam berishim kerak. Shu dam berishlik natijasida Allohning ibodatlarida g'ayrat qo'lga kiritishim uchun Allohning roziligi uchun uxlab dam olayin desangiz, ko'zingiz ilingandan to uyg'ongunga qadar ibodatda bo'lasiz. Namoz o'qiyotganning ibodatini olasiz. Mana ixlosning naqadar qimmatbaho narsa ekanligiga dalolat qilyapti. Oddiy uxlab o'rningizdan turib ketmaysiz, tuyaga o'xshab. Uxlashdan boshlab uyg'ongunga qadar ibodatning savobini olasiz. Chunki bunga aloqador bir qancha hadislar bor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, kim xufton namozini jamoat bilan o'qisa va tong bomdod namozini jamoat bilan o'qisa, u kechasi bilan namoz o'qiganlik savobini oladi deganlar. Xuftonni o'qib, kechasi uxlayotganda odatiy uyqumas, bomdodga vahliroq turayin, jasadimga bir oz orom berayin, Allohning ibodatiga sal g'ayratlanayin desangiz, tongga qadar uxlaganingizga namoz o'qiyapti bu banda degan savob yoziladi. Mana ixlosning ajoyibotligi. Shuni bilib o'rganishimiz bizga inshaalloh manfaatlar keltiradi. Ibn al-Qayyim
Rahimahullah aytadılar ki, kast, niyet, bu nima? Huwa ifradul haqqi subhanahu wa ta'ala bil qasd fi ta'ati. İfradul haqqi subhanahu wa ta'ala bil qasd wa ta'ati. Bu sidiq bilan ixlosning farqini aytganlarida keltirgan ekanlar. Ya'ni u nima? Qasd qilib, niyat qilib qilinayotgan amallarda faqat haq subhanahu wa ta'aloning o'zinigina mulohaza qilib Haq subhanahu va taoloning o'zigagina ibodat qilaman desangiz bu niyat bo'ladi. Sidiq bo'ladi bu. Sodiqlik bo'ladi. Ixlos nima desa, ixlos tasfiyatul fi'li an mulohazatil makhluqin. Qilayotgan amallaringizni odamlarning mulohazalaridan poklab olasiz. U nima degani? Bir amalni qilasiz, shariatga muvofiq, sunnatga muvofiq Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin kursatmalarına muvafık iş kılıyapsız. Lekin o kılıyatken işinizden adamlar neme derkin degen iskenceden kutulup kılasız. Adamlar makta varsa Osman'a uçup gitmeysiz. Adamlar yamalla varsa bu işini toktatıp koymaysiz. Bana şunu ihlas deyiladı. İhlas amellerdeki en kımmetbaha cevher hesaplanadı. Amalning zohir ko'rinishi na qadar ko'rimsiz bo'lsa-da, lekin uning ostida ixlos yotgan bo'lsa, o'sha amalning egasiga najot bo'ladi. Imom Buxoriy va Muslimlar rivoyat qilgan hadisda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bir fohisha ayolning misolini keltiradilar. U ayol cho'lda ketib turgan paytida chanqaydi va Quduqqa tushib suv ichadi. Quduqqa tushib suvni chiqib qiynalib chiqib suvni ichadi. Va yo'lda ketib tursa, cho'lning ro'barosida, cho'lda bir it chanqoqdan holdan toygan tuproq yalab ular holatda yotibdi. Shunda ayol o'zining holatidan kelib chiqib aytadiki, bu ham bir Allohning mahluqlaridan bir mahluq. Men shunga suv yetkazib qo'yay deydi-da orqasiga qaytib quduqqa qaytadan tushadi. Quduqqa tushib o'zining mahsisiga suvni to'ldirib, uni og'zida tishlab quduqdan chiqadi va kelib itni sug'oradi. Mana shu qilgan amalini Ibn Qayyim bir qancha rahimahulloh sabablarini keltirganlar, cho'lda ketayotgan ayol kimmidir ko'rishligi uchun qilmadi u ishni. U ishni qilishdan maqsadi Kastı, niyeti fakat gene ihlasıdır. Çünkü hiç kim yok maktaydıken onu. Mulahazatul mahlukin yok. Bırak da mahluk gelip bu hakkıda gap söz kılalmaydı. Kimiydi yani. Adam yok. Ondan taşkarı yakşılık kılıyetken o cigarli, höl cigarli mahluk it. Onge kılıngen yakşılıkının evazıge rahmet ayta oladigen zabanı yok it o. Shundoq bo'lsa-da ayol ayol quduqqa tushib qiyinchilik bilan bo'lsa-da tushib o'zining oyoq kiyimiga suv to'ldirib olib chiqib itni sug'ardi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bashorat beradilarki, mana shu ayol mana shu itni sug'arganligidagi topilgan ixlos sababidan jannatga kiradi, najot topadi. Bu joyda itni sug'arganlikdan najot topgan fohisha Ayolning misoli boshqa fohishalik qilib yurgan odamlar ham bir kun kelib bir itni sug'orib jannatga kirib ketishligiga dalolat qilmaydi. Bu joyda eng nozik nuqta ixlos ekanligini bilishimiz kerak. Qilayotgan ishingizda ixlos topilishi kerak. Va bu insonning hayotida bir kunda ro'barosida chiqib qoladigan narsa emas. U doimiy suratda buni izlab yashash kerak. Bo'lmasam, u itni sug'argan ayol jannatga kirib ketib, bir odamlarni sug'argan odamlar ham jannatga kira olmasligi mumkin. U itku, itni sug'arib jannatga kiryapti. Nima uchun kiryapti desa, ixlos topilgani uchun kiryapti. Bo'lmasam, bir odamni sug'arib ham jannatga kirib bo'lmaydi. Unda riyo, unda har xil narsa topiladigan bo'lsa.
amalning ko'rinishi zohirda arzimas narsaga o'xshab ko'rinadi. Oddiy itni sug'ardi, jannatga kirdi. Bu joyda yana ba'zi narsalarni mulohazasini qilib ketish kerak. U qanday narsa? Odamlar ichida, omma xalq ichida shunga o'xshagan narsalar yuradi. O'sha fohishaning falon ishni qilib jannatga kirib ketganligi-yu, bir ahli ilmning yoki bir xudo uchun ibodat qilib yurgan odamning bir ishi bilan jahannamga ketganligini misol qilib keltirishib, odamlarda umumiy ijtimoiy ong shakllanib qolgan. Omma odamlarda, oddiy xalqning fikrida. Nima emish? Jannatga kiradigan holat o'sha bitta itni sug'arib qo'ysa bo'ldi degan tushunchaga borib qolgan. Yo'q. U hadisi sharif, sahih hadis shariflardan, lekin u joyda urg'u berilayotgan narsa ixlosga urg'u berilyapti. Chunki buning ziddini ko'rgan paytimizda, buning ziddiga kelgan hadislarni ko'rgan paytimizda, haqiqatda mavzuning ahamiyati ostida ixlos yotganligini ko'ramiz. Ba'zi odamlar bor-ku, bugun o'zimiz guvohi bo'lib turibmiz-ku. Ba'zi ilm haqida gapirgan odamlarni gaplarini olmaslik uchun ilmiga amal qilmasa, uning gapini olinmaydi deyishadi. Mana shu gaplar botil gaplar. Chunki ilmiga amal qilishlik da'vosi hech kim bu yer yuzida o'rtaga qo'ya olmaydi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobai ikromlar bilan majlisda o'tirganlarida hammamiz jannatga kiradigan bo'lsak, Allohning rahmati fazli bilangina kiramiz deganlar. Amalimiz bilan kira olmaymiz deganlar. Hech bittamizni amalimiz jannatga kirita olmaydi deganlar. Sizni ham ya Rasululloh deganlarida meni ham deganlar. Allohning rahmati qamrab olmasa jannatga kira olmaymiz deganlar. Ilmiga amal qilish kerak degan gapni avvalan ba'zi suhbatlarda ishora qilib o'tdik. Ilmiga amal qilishi kerak bo'lgan mavzu shaxslarning o'ziga tegishli. Lekin bir johil odam ilmga amal qilmaslik uchun, ahli ilmning obro'sini to'kishlik uchun uning ilmiga amal qilishligi kerak degan da'vosi botil da'vo. Maqsad ma'noda to'g'ri bo'lsa-da, maqsad mohiyatida botillik bor. Shunday amallarni qilgan odamlarning misoli keladi hadis shariflarida. Ularning dunyodagi misoli orzu qilib erishib bo'lmaydigan odamlar. Qiyomat kunida ilk hisob kitob qilinadigan shaxs shahid bo'ladi. Fa utiya bihi fa arafa ni'amahu fa arafaha qala fama fa'alta lidhalika. Qiyomat kunida shahidning Allohning huzuriga olib kelinadi. Alloh subhanahu va taolo unga o'zining ne'matlarini tanitadi. Seni dunyoda inson qilib yaratdim. Seni dunyoda ko'p narsalarga imkoniyat qilib berdim. Bu ne'matlarimni senga berdim deb tanitadi. Inson ne'matlarini taniydi. E'tirof qiladi. Bo'yniga oladi. To'g'ri deydi. Nima qilding buni evaziga? Deganda shahid aytadiki, qotaltu fika hatta tushhittu. Sening yo'lingda, sening roziliging fi sabilillah yo'lda jihad qildim deydi. Hatto ustushhittu, shahid bo'ldim deydi. Bizni ko'zimizda shahid bo'ldi. Insonlarning zohir maydonida baho berilayotganda shahidlardan bo'ldi. Lekin Alloh subhanahu va taolo nima deydi? Kazabta deydi. Yolg'on gapiryapsan deydi. Walakinnaka qotalta li yuqala jari'un. Lekin sen odamlar meni qahramon desinlar uchun jihad qilgansan. Meni qahramon desinlar, odamlar ko'rib qo'ysinlar uchun jang qilgansan. Faqat qila aytishdi seni. Dunyo maydonida, dunyo hayotida sen qilgan xizmatlaringning evazini olding. Maqsading bor edi-ku, odamlar meni qahramon desinlar deb urushgan eding-ku. Seni qahramon deyishdi. Mukofotlar berishdi. O, bu ajoyib mujohid bo'lgan deyishdi, maqtashdi. Mukofotingni olgansan. Fa umira bihi fa suhiba ala wajhihi hatta ulqiya finnar. Alloh taolo uni buyuradi, yuzi bilan ishqalab, sudrab oborib jahannamga otib yuboriladi.
Şehit adam. Mücahitlik davasındaki adam. Siz bilen bizim gözümüzde arzu kılıp yetişiş amr-ı mahal bugün işlerden bugün amalına amalga aşırgen. Lekin amalinin astı da adamlar beni kahraman desinler üçün degenlerse bilen amal kılgen. İhlas tapılmayan. Netice ne buldu? Allah Teala kezep de edip cehennemde saldı. İkinci bir adamla ap gelinir. Kıyamet gününde. O adam boy bugün. Malı dünyası dünyada yeterli bugün. Cüddü köp sahiylikler kılgen. Yollar kurgan, masjidler kurgan, yetim yesirinin halidan haber olgan. Cüddü köp yaxshiliklarni mali dünyası bilen kılgen. Fa utiye bihi. Onu yem keltiriladi. Allah'ın huzuru da tik durup soraqqa tutuladi. Fa arafa ni'amahu fa arafaha. Ni'matlarini Allah Ta'ala onge tanittiradi. Senge şunca ni'mat berdim. Dünyada başkalardan kore üstün kıldım. Fazlımdan ata kıldım. Boy kıldım seni. Nima kıldın bunu evaziga? Desi o aytadı ki, men deydi senin yolingde topken malı davlatımın hammasını fi sabilillah safladım deydi. Allah'ın yolu da safladım deydi. Etibar verin hadis-i şerifte fike deydi. Seni yolingde safladım deydi. Yani kımarkana açmagan o. Yani otarçılık kılmagan o. Yani bir haram, hariç işlerge sarflamagan, Allah yolüge sarflagan, amal kigen. Fika kelimesi de senin yolünde, senin razılığın için kıldım degen manalar var. Allah subhanahu wa ta'ala onun geplerige cevaben kezzet dediydi. Lekin sen adamlar beni cevvat desinler, sahih desinler, için pul sarflagan sen. Doğru işlerini kılgen sen. Lekin ihlas amelinin astıda tapılmagalligi uçun kılgen amellerinin kabuliyeti yok. Deydi. Fasuhibe ala vacihi hatta ulkiye finnar. Umire bihi. Onu buyurup cehennemge taşattır varadı deydi. Sahih hadis bu. Üçüncü bir taife. Ahli ilim qari adamlarını keltirledi. Qari, Kur'an okuyen. Alim, ilim okuyen. Kur'an'ını, ilmini erteyi keç tarqatışke hareket kılgen adam. Onu apkelinedi. Onge hem Allah subhanahu wa ta'ala uzunin nimetlerini tanıtadı. O nimetlerini tanıydı. Ve Allah ta'ala bunun evazige nime kıldın deyip soraydı. O ayetedi ki erteyi keç ilim okudum, örgendim, ilim tarqattım. Kur'an okudum, Kur'an örgettim, Kur'an tarqattım deydi. Senin yolunda deydi. Allah subhanahu wa ta'ala onge hem kezep dediydi. Yolgan gepriyip sen. Lekin sen ilim okudin alim desinler uçun. Adamlar beni alim desinler. Beni alim desinleri uçun deyip ilim okudin. Kur'an okugende beni qari desinler. Kur'an'ımge nisbeten adamlar mahliya bubkasın uçun Kur'an okudin. Fakat qiyle ayt işte adamlar. En zor alim deyişti. En zor qari deyişti. Mükafatini agensen. Maksadinge erişip bugensen. Şunu için bu dünyada senge hiç narsa kalmadı. Onu yiyen büyüledi Allah subhanahu wa ta'ala cehennemge atıp yuvarladı. Şu ikide misalını biri itni sugarıp özü fahşe bulsa da itni sugar geldiği için itni sugar geldiği de tapılgen ıhlası için cennetke gitken ayan. İkincisi dünyada yetişip bu meydigen ameller. Arzu kılıp, havas kılıp, yaşalıp, dünyada maksat sıfatı da erişişimiz gerek bugün ameller. Mücahitlik, alim adam, boy, gani bulup sahiylik kılgen adamın amelleri aslında ihlas tapılmagenliği için kıyamette necat tapmayabdi. Demek, ihlasın ahemiyyetini, ihlas deyip aytilayotgan cümlenin ahemiyyetini keşf kılışımız gerek. O'rganishimiz kerak. Bunga nisbatan o'zimizni tayyorlashimiz kerak va har bir qilayotgan amallarimizning ostiga ixlos degan urug'ni ekishimiz kerak.
Mana shu jihatdan ham yaxshi bilishimiz kerakki, kim najot topadi? Dunyo ko'zi bilan bizning ko'zimizga ko'rinib turgan odamlardan kim najot topadi? Bizning xabarimiz yo'q, biz bilmaymiz uni. Yaxshi gumon qilamiz, orqasidan duo qilamiz, xayriyat bilan eslaymiz, lekin najot kuni hali hech kimning qo'lida emas. İxlos madrasasini eng yetuk talabalardan bo'lgan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu da sidiq, siddiqlik sifati bor edi. U zot payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga ilk iymon keltirgan xurlarning birinchisi edilar. Ya'ni xur insonlar, qullar emas, ozod insonlar ichida eng birinchi iymon keltirgan inson Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu edilar. Birinchi da'vatda taraddud qilmasdan iymon keltirganlar. Birinchi da'vatning o'zida taraddud qilmasdan iymon keltirganlar. Va payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga shunday iymon keltirganlarki, u zotning hayotlarida bo'lgan har qanday imtihonda qalblariga shubha tushmagan. Ixlos madrasasining eng mumtoz talabalaridan bo'lganlar. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makka davrida 13 yil odamlarni dinga, tauhidga, iymonga, islomga da'vat qilar ekanlar, orada bir qancha imtihonlar bo'ldi. Bir kuni Miroj hodisasi yuzaga keldi. Miroj hodisasi insonning aql saviyasidan ancha ustun hodisa. Bugungi kunni tili bilan ham hali unga yetishib ulgurmadi. Bugungi texnik taraqqiyot yetishib ulgurmadi. Nima uchun? U mo'jiza edi. Mo'jiza ojiz qoldiradigan narsa, texnik taraqqiyot yeta olmaydi, lekin tasavvur qilishi mumkin davrda yashayapmiz biz. Tasavvur qilish mumkin davrda, lekin 1400 yil oldin odamlar bu narsani tasavvurlariga sig'dira olishmasdi. Kechqurun uylariga kirib ketgan zot ertalab chiqib odamlarga aytayaptilarki, "Men Quddusga borib keldim." Makka bilan Quddusning masofasini shunda kartani ochib ko'ring. Kechqurun kirib ketgan zot ertalab chiqib butun Quraysh ahliga o'zlariga iymon keltirganlar u zotga qarshi bo'lgan dushmanlarga ochiq-oydin aytibdilar. "Men Quddusga borib keldim. Quddusdan Mirojga chiqib keldim," deyaptilar. Shunda nima bo'ldi, bilasizlarmi? Ixlos urug'i qalbida mustahkam o'rin olmagan bir qancha mu'minlar iymondan qaytib ketdi. Mushriklar qarsak chala boshlashdi. Ana endi yolg'oni fosh bo'ldi deb. Ana endi sharmanda bo'ldi deb. Ana qo'lga tushdi-ku bu deb. O'zi buzuq odam edi-da bu. O'zi yolg'onchi edi-da, ko'ryapsizlarmi? Nahotki shunga ishonasizlar. Chunki insonlarning tasavvurlariga sig'maydigan hodisani aytayotgan edilar. Bugun kechqurun kirib ketib, ertalab ko'chaga chiqib aytayaptilarki, "Men Quddusga borib keldim," deyaptilar. Mushriklar rosa jirit otishgan o'sha paytda. Osmonga sakrashgan. "Mana yolg'onchiligi fosh bo'ldi," deb. Odatda mushriklarning tabiati haqqa qarshi bo'lgan jamoalarning tabiati shu. Haq egalarining xatolarini izlab yurishadi. Haq egalarining adashib qolishlarini orzu qilib yashashadi. Bu tushuncha inson zoti dunyoda bor ekan o'zgarmaydi. Qiyomatga qadar haq egalarining adashishlarini orzu qiladigan mushriklar doim topiladi. Mushrik tabiatlar doim topiladi. Nomardlar, nokaslar, noxolislar doim topiladi. Yolg'on gapirdi. Qanaqasiga u 1500 atrofida kilometrlik joy deyaptilar Hasan Zokirov. Shunaqa joyga qanaqasiga borib kelishi mumkin? Deyishdi. Vaholanki, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam hali vahiy haqida gapirmasdan turib, "Men hali payg'ambarman," demaslaridan oldin u zotni bir ovozdan Muhammadunil Amin deyishardi. Eng ishonchli Muhammad deyishardi. Umrida biror og'iz yolg'on gapirmagan zot deb e'tirof qilishardi. Oralarida bo'layotgan xusumatlarga Muhammad sallallohu alayhi va sallamning hakam bo'lishligini orzu qilishardi.
adolat borasida, haqsozlik borasida, rostgo'ylik borasida tarixlarining biror sahifasiga dog' tushmagan zot edilar. O'zlarining ishlariga, o'zlarining maqsad tushunchalariga xalaqit qilmay turganligi uchun u zotning haqgo'y ekanliklariga qarshi chiqishmagan edi. Lekin vahiy nozil bo'lib, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam endi o'sha mushriklar qilib yurgan noto'g'ri ishlarini gapirishni boshlaganlarida ular sig'inayotgan butlar u oddiy yog'ochdan, toshdan iborat but ekanligini aytayotganlarida ularning ijtihodiy, iqtisodiy siyosatlariga zarba berishni boshlaganlarida ular endi Muhammad alayhissalomning xatolarini izlay boshlashdi. Umr bo'yi rostgo'y degan odamni yolg'on gapirishini orzu qilib yashashdi. Atrofingizga qarab, bu mezon bilan odamlarning bahosiga o'zingiz baho bering. Makka mushriklarining kattalaridan Abu Jahl, Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning oldilariga keladi. Ey Abu Quhafa, sen bu o'rtog'ing, do'sting Muhammadni gapiga iymon keltirdim deb yurarding. Bugungi aytgan gapini eshitdingmi? Yo, eshitmadim. Nima dedi? Agar shu gapni eshitsang, agar shu gapni eshitganingdan keyin ham unga iymon keltirasanmi? U kecha uyga kirib ketib, bugun ertalab chiqib aytayaptiki, Quddusga borib keldim deyapti. Shu gapiga ishonasanmi? Yoki yolg'onchiligini tan olasanmi dedi. Deganda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu tarixning oltin zarvaraqlari bilan yozilgan gaplarni gapirdilar. Aytdilarki, 7 qat osmonning ustidan kelayotgan vahiyga iymon keltirganman ben. Quddusga borib kelishiga nimaga iymon keltirmayman, inshaallohman dedilar. Taraddud qilmasdan, qalblariga shubha tushurmasdan, ikkilanmasdan, to'xtamasdan Rasulullohga iymonlarini qaytadan yangiladilar. Ya'ni tasdiqladilar, isbotladilar. O'sha kuni Abu Bakr ismining oldiga qiyomatga qadar madh bilan eslanadigan Siddiq sifati qo'shildi. Haqiqiy do'st edi. Haqiqiy do'st shunaqa bo'ladi. Ikkilanib, ey to'xta, haqiqatda xato gapirib qo'ymadimikin? 1,5 ming kilometrga qanaqa borib kelishi mumkin? Demadi. 7 qat osmondan vahiy olib kelganligiga iymon keltirganman men. Mening qalbimga shubha tushishi mumkin emas dedi. Siddiq shahidlikdan ustun turadi. Qiyomat kuni jannatga kiradiganlar safini Alloh subhanahu va taolo Qur'onda zikr qilganda va siddiqina va shuhada deydi. Siddiqlar va shuhadolar deydi. Shuhadolardan oldin turadi siddiqlik. Bu tarixni biz vaqt o'tkazib qo'yishlik uchun aytmayapmiz. Bu tarixni biz bir qalblarimiz yumshab qolishlik uchun aytmayapmiz. Bu tarixni biz o'zimizni imtihon qilishimiz uchun. Biz kimmiz? Qalbimizdagi siddiqlik qay darajada ekanligini ham bir imtihonga solib ko'rishlik uchun aytishimiz kerak. Bir odamni haq deb bilib yurib, orada boshiga bir imtihon tushsa, darrov qalbimizdagi shubhalarimiz unga nisbatan qarshi ishlab ketayotganligida biz iymonimizni qaytadan taftish qilib qo'yishimiz kerak. Dahriylar, otarchilar, binomuslar, fohishalar, fitnachilar, besunnatlar, takfiriylar, xavorijlar, neojadidlar siyosiy ma'noda o'zining ishini eplolmay qochib yurganlar bir musulmonga qarshi birlashyapti. Aqidada emas. Ular aqidada birlashishi mumkin emas. Ular dushmanni
o'zlarining qarshisida bir iymonli shaxsning shaxsiyatini ko'rishyapti. O'sha asosda birlashyapti. Voqealikka e'tibor bering-a, iymonli odamning atrofidagi do'stlarining qalbiga shubha tushayotganligiga qarang. Sidiq, ixlos insonning qalbiga o'rnashganda har qanday vaziyatda ham o'sha ixlosiga, sidiqiga sodiq tura olishlik bilan qadrli hisoblanadi. Sodiqlik, siddiqlik dalil talab qilmaydi, dalilsiz iymon keltiradi. Sodiq Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning sodiqliklarida payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ilk kelib, "Ey Abu Bakr, men payg'ambar bo'ldim, menga Allohdan vahiy kelyapti" deganda, "Ashhadu annaka Muhammad Rasulullah" deganlar. "Siz ey Muhammad Allohning rasulisiz, men iymon keltirdim" deganlar. Dalil ko'rsating, mo'jiza ko'rsating demaganlar. Asl siddiqlikning sifati, asl ixlosning sifati shu. Ixlosning amal ostidagi ahamiyati yuqorida keltirgan ikkita misolimizda o'zi tushunarli. O'zi fohisha ayol bo'lsa-da, buzuq ayol bo'lsa-da, bir itni sug'orib jannatga najot topib ketyapti. Shu yerda yana bir ilova qilib ketaylik, u ayol jannatga kirsa-da, jannatda oliy maqomlar unga va'da qilinmagan. Ya'ni dunyoda mayli fohishalik qilib yuraveray, yo'l-yo'lakay bir it chiqib qolsa sug'orib jannatga kirib ketaman degan xomtama bo'lmasin ba'zi odamlar. Jannatga kirish bor, jannat ichida maqomlar bor. Shunday darajatlar bor. Jannatga do'zaxdan chiqib jannatga kiradigan odamlar ham bo'ladi, eng past maqomda turishadi. Hatto jannatdagi odamlar bu do'zaxdan kelgan jannati deb ham uni qo'li bilan ko'rsatadigan odamlar ham bo'ladi. Jannatga kirsak bo'ldi, bizga maqom kerak emas demaslik kerak. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam jannatni so'rasanglar Firdavsni so'ranglar deganlar. Eng oliy maqomni so'rash kerak. Lekin u ayol o'sha itni sug'orish bilan najot topganligidagi asl ma'no, mantiq uning qilayotgan amalida topilgan ixlos edi. Sidiq, sodiqlik edi. Uni hech kim maqtaydigan o'rin emas edi. Qilgan yaxshiligini biladigan odam emas edi, u it edi. Lekin ixlos bilan shu amalni amalga oshirdi va najot topdi. Xuddi shuning boshqa misoli ham bor. Ayol ma'nosida. Ibodatlik bir ayol qiyomat kunida najot topolmaydi. Nima sababdan? Bir mushukni qamab qo'yib, ochlikdan o'lishiga sabab bo'lganligi uchun jannatga kira olmagan ayol misoli ham bor hadislarda. Endi bu ixlos topilgan, itni sug'orib najot topgan ayolning ziddida, ko'rinishida dunyoning maqomlarida yetib ulgurib bo'lmaydigan eng katta maqomlarni qo'lga kiritgan odamlarning qiyomatda halokatga uchraganligi. Nima sababdan? Qilayotgan amallarining ostida ixlos topilmaganligi uchun. Ixlos topilmaganligi uchun, qilayotgan amallarini xolis Allohning roziligi uchun qilmaganlari uchun. Mujohid, sahih, qori, olim insonlar qiyomat kunida ixlos topilmasa jannatga kira olmasliklariga misol bu. Qanday amalingiz insonlar ko'zida haybatli ko'rinmasin, uning ostida ixlos topilmasa, u amal qiyomat kunida najot toptirmaydi. Aksincha, u insonning halokatiga sabab bo'lishi mumkin. Ixlosning foydalari. Ixlos insonning duolarini ijobat bo'lishligiga sabab bo'lgan unsurlardan biri hisoblanadi.
İnsan kılıyatken dualarda muhlis bulsa, halis Allah için dua kıladigen bulsa, yani dua degen de dua bir halet bu. Talep manası demez. İnsan şunday bir vaziyetlerge rubaro keledi ki, uşa vaziyetlerde onun kalbiden, tiliden neme çıksa Allah da onu icabat kıladı. O dua haletdeki talep deyiladi. Bana Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki, musafirning duosi ijobat deydilar. Nima uchun musafirning duosi nima uchun ijobat? Bu Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallamdan kelgan sahih hadisga ko'ra biz iymon keltiramiz, lekin buning ostida hikmat bormi desa ulamolar bor deyshar. Qanday qilib? Musafirga chiqqan odamning musafirchilikda hech qanday tanishi bo'lmaydi. Suyanchig'i bo'lmaydi. Falonchidan yordam so'rash, pistonchiga suyanish, pistonchidan madad kutish yo'q, bo'lmaydi shunaqa narsa. Uning qalbidagi barcha mahluqlarning mulohazalari qurbon bo'ladi, yo'qoladi. U qalbini xolis yakka Allohning o'zigagina iltijo qiladigan vaziyatga keltira oladi. Musofir odam shu vaziyatga tushadi. Ana o'sha uchunda, ana o'sha vaziyatda uning tilidan chiqayotgan, qalbidan chiqayotgan talablari ijobat bo'ladi. Mazlumning duosidan ehtiyot bo'ling, garchi u kofir bo'lsa ham. Mazlum garchi kofir bo'lsa ham uning duoyi badidan, qarg'ishidan ehtiyot bo'ling. Nimaga ijobat u? Bu ham hadislarga ko'ra ishonib qo'yaveramiz. Biz iymonimiz bor, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytayaptilarmi, bu haq deymiz. Lekin buning hikmati qanaqa? Nima uchun mazlumning duosi ijobat bo'ladi? Nima uchun? Chunki mazlum shu qadar eziladiki, ezilish oqibatida u o'zi mazlumga uchraganligining javobini berishlikka imkoniyat topolmay qoladi. Odatda mazlum xalq, mazlum taraf ojiz bo'ladi. Zolim tarafda kuch, zolim tarafda dunyo imkoniyatlari ko'p bo'ladi. U zolimlar mazlumlarni ezib, ularni tamomila dunyodagi suyanishi mumkin bo'lgan hamma narsalardan mahrum qilib qo'yadi. Mazlum qay ahvolga tushadi? Duo ahvoliga tushadi. Ey Robbim degan maqomdan boshqa maqomga o'ta olmay qoladi. Ana o'sha paytda tilidan nima chiqsa borib uradi. Ana o'sha paytda qalbidan nimani chiqarib turib duo ibodat qilsa uradi. Mazlumning duosidan ehtiyot bo'lishligining sababi shu. Kofir bo'lsa ham degani, kofirga ham zulm qilinsa, u ham oxirgi imkoniyatida qalbida Allohni eslab, "Ey Alloh, menga yordam bergin" deb o'rganda duo tegadi. Nima uchun mazlumning duosi ijobat? Duo mazlumga shunday vaziyatlarni tug'diradi. Bu ixlos bu. İhlasının neticesi de onun duası icabat bo'lyapti. Suyanadigan odamlardan kimlardan yordam soraş, madad soraşlik vasilaları, vasitalardan mahrum bo'lgan odamning qalbida ixlos shakllanadi. Onun duası icabat bo'ladi. Otaning farzandga nisbatan qilayotgan duolari icabat. Nima uchun? Çünkü ota farzandı uchun qilayotgan duolarida hiç qanday dünyaviy matolarını kalbiga keltirmeydi. Xolis Allah uchun dua qiladi. Ota farzandiga, ona farzandiga xizmat qilar ekan, undan nima ta'ma qiladi? Buni otalar biladi, o'g'illar bilmaydi buni. Buni onalar biladi, qizlar bilmaydi buni. Qizingizni yaxshi joy baxt topishligiga duo qilishingiz, harakat qilishingiz sizda undan nimadir ta'ma qilishlikni yuzaga chiqarmaydi. Shuning uchun otaning duosi, onaning duosi farzandiga nisbatan ijobat. Hatto ba'zi hadislar bor, otaning farzandga qilgan duosi Bani Isroilning payg'ambarini ummatga qilgan duosidek. Yoki payg'ambarning ummatga qilgan duosidek ijobat bo'ladi. Nima uchun? Qalbda ixlos o'rnashligi oson bo'lganligi uchun. Demak, ixlosning foydalaridan biri
duolarning ijobat bo'lishligi. Ixlosning yana foydalaridan biri qilayotgan amalingizning ajrlarini ko'tarib yuboradi. Bir amal qilsangiz, ixlos bilan xolis amal qilsangiz, oddiy ko'ringan amalingizning darajatlari, natijalari, manfaatlari ko'payib ketadi. Xuddi yuqoridagi bir itni sug'arib najot topib ketgan ayolning amallari qabul bo'lganga o'xshagan. Va qilinayotgan amallarning qabuliyatida albatta ixlos topilishi kerak. Ixlos topilmagan amal har qanday ko'rinishda ulug' maqomlarni ko'rsatsa-da, lekin Allohning nazarida qabul bo'lmaydi. Ixlos ikkinchi ma'noda shunaqangi manfaati bor. Uchinchisi, ixlos insonning qilayotgan amallarini to'xtatib qo'ymasligiga sabab bo'ladi. Siz bir amalni haq ekanligini bilib davom ettirar ekansiz, o'sha amalning odamlar nazdida qanday qabul qilinishligidan qat'iy nazar, siz xolis Alloh uchun qilganligingiz uchun uni to'xtatib qo'ymaysiz. Undan tama, odamlardan tama, maqtov, ayblov, hamma narsasidan sizning niyatingiz pok. Nima uchun Alloh uchun qildingiz siz uni? Qabuliyatini Allohga topshirasiz. Boshqalardan siz uni ajrini umid qilmaysiz. Ixlosning yana manfaatlaridan biri dunyo hayotidagi ba'zi xarajlardan, ba'zi muammolardan chiqib ketishligingizga sabab bo'lishi mumkin. Ixlos bilan qilingan amal Allohning bandaga ba'zi amallarda muammoga kirib qolsa, vasila sifatida ishlatishlikka ham sabab bo'lishi mumkin. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة أي إيمان كالترجلر الله تن تقوى قلنجلر و الله ك وسيلة إزلنجلر قليتكن أمالرمز قليتكن إشلرمزن الله نزد قبل بلشتك وچن وسيلة لر إزلشمز كري واسيتة لر وشو واسيتة لردن بره نميكن مش إخلاص بلن قلنجن أمال Agar amalingizni ixlos bilan Alloh uchun xolis qilib qo'ygan bo'lsangiz, bu amalimiz dunyoning ba'zi matolarida, ba'zi mushkulotlarida bizni najotimizga sabab bo'lishi mumkin. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahih hadislarida Bani Isroil qavmida bo'lgan 3 kishining misolini keltirganlar. Bu 3 kishi safarga chiqadi. Tog' yonbag'irlardan ketayotganlarida yomg'ir yog'adi. Yomg'ir qattiq yog'ganligidan bular tog'ning oldida turgan g'orga kirishadi. G'orda biroz o'tirishganda yomg'ir qattiq yog'ib, tog'dan bitta katta tosh aylanib kelib, g'orning og'zini berkitib qo'yadi. 3 kishi g'orda ichida qolib ketdi. 3 kishi g'orning ichida qolib ketganligi to'g'ridagi xabar hech kimning tashqarida xabari yo'q. Alhamdulillah. U davrlar GPS yo'q, telefon yo'q, hech bir narsa yo'q. Bechora odamlar tog'ni ichida qolib ketishdi, g'orni ichida. G'orning og'ziga juda katta tosh tushib qolgan, nima qilish bilishmaydi. Shunda uchalalari bu joydan bizga najot yo'q. Illa Alloh uchun qilgan amallarimizni o'rtaga qo'yib, Allohdan najot so'rashdan boshqa yo'limiz yo'q deyishadi. Shunda birlari turib duo qiladi. Ey Parvardigoro, ya Robbal alamin. Men yoshligimda bir qizni yaxshi ko'rardim. Tog'amning qizini yaxshi ko'rardim. Mening muhabbatim
zarbul masal bo'ladigan muhabbatlardan edi. U ayolning, u qizning ishqida har narsaga tayyor edim. Yotsam, tursam, u qiz xayolimni egallab olgan edi. Men o'sha qizga yetishishlik uchun qizga borib, nima talab qilasan dedim. Qiz menga bir mablag'ni aytdi. Katta miqdordagi mablag'ni aytdi va o'sha mablag' evaziga o'zini fido qilishligini rozi bo'ldi. Men shunday muhabbatga ega edimki, u mablag'ni topishlik uchun qattiq g'ayrat qildim, shijoat qildim, mablag'ni topdim va u qizni ham bir xilvat joyida mablag'ni qo'liga berib, qizdan o'zimni xohishimni qondirishlik uchun foydalanishlikka keldim. Pulni berdim. Xilvat joy. Hech kim xalaqit bermaydigan o'rin. Qizning oldiga kelgan paytimda qiz ittaqulloh dedi. Allohdan qo'rq dedi. Muhrning mahrini bermasdan buzma dedi. Shunda ey Parvardigoro, men faqat sening roziligingni talab qilganligim uchun u qizga qo'limni tekkizmadim. Pulni ham berdim va sendan qo'rqqanligim uchun chiqib ketdim. Agar shu amalimni qabul qilgan bo'lsang, bizga najot bergin dedi va bir oz tuynik ochgin, quyoshni ko'raylik dedi. Alloh subhanahu va taolo o'sha duoni ijobat qilib, toshni bir oz surdi, toshdan bir oz tuynik ko'rindi, lekin chiqishga iloji yo'q. Ikkinchilari turib duo qildi. Ey Parvardigoro, men tuya, sigir, qo'y boqadigan inson edim. Har kuni tuya qo'ylarimni boqib, kechqurun kelganimda o'sha tuyalarimdan sog'ilgan sutlarni olib kelib, ilk avvalo ota-onamning oldiga kirib, ularga bu sutlarni ichirib, keyin odatimga ko'ra farzandlarimga qolgan sutlarni berardim. Bir kuni sutlarimni olib kelsam, ota-onam uxlab qolishibdi. Va ularga sutni ichiraman desam, uyg'otishga ko'nglim bo'lmadi. Lekin oyog'im ostida chinqirab turgan bolalarimga ham sutni bermadim. Nimaga odatim masadi? Men albatta avval ota-onamga bu sutlarni berib, keyin farzandlarimga sutni beradigan odatda edim. Ota-onamning boshlarida qo'limda idish bilan sutni ushlab tong ottirdim. Ularni o'zlari uyqulariga to'yib uyg'onishdi va ularga sutni berib, keyin farzandlarimga berdim. Men mana shu ishni ey Parvardigoro, sening roziligingni talab qilib qilganman. Bu amalimni qabul qilgan bo'lsang, bizga tuynikdan kattaroq ochgin dedi. Tosh siljidi, lekin hali sig'adigan joy ochilmagan edi. Uchinchi shaxs turib duo qildi. Ey Parvardigoro, men o'z shaxsiy ishimga bir mardikorni olib kelib ishlatgan edim. Bir qancha muddat ishladi va bir necha kunlik xizmat haqqini olmasdan ketib qoldi. Va men o'sha ketib qolgan odamning xizmat haqqiga bitta qo'y, homilador qo'y olib qo'ydim. U tug'di. Uni puliga yana ko'paytirib, bir qancha muddat, bir qancha yillardan keyin qo'ylar ko'payib, sigirlar ko'payib, juda katta suruvni tashkil qildi. Bir necha yildan keyin haligi mardikor kelib, 3 kunlik shu joyda senda haqqim qolib ketgan edi, o'sha haqqimni olgani keldim dedi. 3 kunlik haqqini berib yuborsam bo'lardi. Lekin ey Alloh, sening roziliging uchun o'sha mardikorning 3 kunlik pulidan hosil bo'lgan bir katta suruvni, qanchalab qo'ylari bor, sigirlari bor, tuyalari bor, boquvchilari bilan birga hammasi seniki dedim. Mardikor avvaliga meni masxara qilyapsanmi dedi. Yo'q, masxara qilmaganman. Olib qo'ygan mablag'iga olgan sigir qo'ylarim shu darajaga yetdi. Hammasini ol, seni haqqing dedim. Mana shu ishni ey Alloh, sening roziliging uchun qildim. Bizga yo'l ochgin, biz chiqib ketaylik deb duo qildi. Tosh ochildi, yo'l ochildi, bu uch kishi chiqib ketdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu hadisda
insonning qilgan amallarining ixlosi ularning dunyodagi ba'zi bir muammolaridan yechim topib chiqib ketishlariga sabab bo'lishiga misol tariqasida keltiryaptilar. Ixlosning foydalaridan biri bu ham. Ixlos insonning yana foydalaridan biri insonning qilayotgan amallarining maqsadlarini balandga, katta-katta maqsadlarga erishishligiga yo'l ochadi. Ixlosli odam xolis bir amalni amalga oshiraman desa, maqsadlarining buyukligidan qo'rqmaydi. Maqsadlarining buyukligidan qo'rqmaydi. Quddusi Sharif Hazrat Umar radhiyallohu anhu dan keyin bir qancha muddat o'tib, yana katolik cherkovining iskanjasida ularning qo'liga o'tib ketadi. Bir qancha muddat Quddusda nasroniylar hokimlik, hukmronlik qilishadi. Tikritning amirlaridan bo'lgan Najmuddin yoshligidan orzu qilib yurar ekan. Aytar ekanki, uylanmaysanmi desa, uylanaman. Lekin menga mos qiz topilmayapti, der ekan. Nimaga mos qiz yo'q? Falon amirni, falon sultonni qizlaridan senga takliflar keldi. Nimaga olmading ularni? Yaxshi, ular ham yaxshi, lekin menga buyuk maqsadlar bilan yashagan, yashaydigan qiz kerak. Buyuk maqsadlarga munosib qiz kerak. Qanaqa buyuk maqsad? Shunday qiz bo'lsa-ki, men u bilan turmush qursam, u menga bir o'g'il farzand tug'ib bersa, u farzand mashhur qo'mondonlardan bo'lsa, musulmonlarning oldida peshvo bo'lib, hammani Quddusga olib kirib, Quddusni ozod qilsa, shunaqangi farzand tug'ib tarbiyalaydigan niyati, maqsadi ulug' qizlarni, qizni qidiryapman. Odamlar kular ekan Najmuddinni ustidan. Xuddi tuya hammomni orzu qibtida degandek. Ha, siz maqsadlaringizni oliy qiling. Allohning qadariga, qudratiga, unga bo'lgan suyanishingizning miqdoriga ko'ra iymoningizni tasdiqlang. Alloh taolo sizni mukofotlaydi. Lekin atrofingizda sizni ustingizdan kuladiganlar bir kun kelib o'zlarini ustlaridan o'zlari kulib qoladi. Najmuddin bir kun o'zini tasavvuf ulamolaridan bo'lgan shayxining oldida dars olib tursa, bir qiz kelib qoladi. Shayxni so'rab. Parda orqada turadi. Shayx aytadiki, "Ha qizim, nimaga kelding?" Ha keldim. Nimaga kecha senga yuborgan falonchi kuyovni rad qilding? Desa qiz aytadiki, kuyov yuborgan kuyovingiz yaxshi kuyov. Obro'li, nasabli, ilmli kuyov, lekin menga mos emas. Nima uchun mos emas? Chunki menga ulug' maqsadli kuyov kerak. Qanaqa maqsadli? Shunday kuyov bo'lsa-ki, unga turmushga chiqsam. Undan bir o'g'il farzand ko'rsam, u o'g'il farzand qo'mondon bo'lsa, qahramon bo'lsa, jasur bo'lsa, mard bo'lsa, musulmonlarning oldida turib peshvo bo'lib ularni Quddusga olib kirib, Quddusni ozod qilsa, shunday o'g'il tug'ib tarbiya qilishlikni orzu qilaman. Xalqada o'tirgan Najmuddin quloqlariga ishona olmasdi. Nahotki shu gaplarni, nahotki shu so'zlarni men quloqlarim eshitdi. Shayxning oldilariga borib etaklariga yopishib, "Shayxim, shu qizni menga olib bering. Men orzu qilgan, men izlab yurgan qiz shu axir." Allohning qadari bilan Najmuddin u qizni oladi va ulardan farzand tug'iladi. Farzandning nomini Salohiddin qo'yishadi. Va Salohiddin Ayyubiy mashhur qo'mondonlardan bo'ladi. Butun ummatni orqasidan ergashtirib, Quddusga borib fath qiladi, Quddusni ozod qiladi.
Mana bu otalarning ixlosidan paydo bo'lgan farzandlar. Mana bu maqsadlarning oldiga tushib, maqsadlarning o'zining niyatlariga ergashtirgan zotlar. Solishtirib ko'ringa o'zimizni. Biz nimalar qilib yuribmiz? 100 ming so'm pul uchun nomusini sotayotgan odamlarni ko'ryapmiz hayotimizda. Nima maqsadi bor shularni? 100 ming so'm puliga erishish maqsadidan boshqa nima maqsadi bor? 50 dollar pulga borib otarchilik qiladiganlar kelib dindan gapirishni boshlayapti. Nima maqsadi bor bularni? Ularning otarchilik kasblariga xalaqit qilib qo'yapmiz. Shuning uchun gapirishyapti menimcha. Maqsad, orzu, niyatlari yo'q. Ulug' ixlosga yo'g'rilgan amallari yo'q. Ya'ni amallarimiz yo'q, ya'ni. Demak, ixlos shu darajada bo'lish kerak. Sultan Muhammad Fatih rahimahulloh Usmoniy xilofatining avlodlaridan Ertug'rulning avlodlarining avlodlaridan Sultan Muhammad Fatih chala tug'ilganlar 7 oy 8 oy 7 oylikda tug'ilgan ekanlar. Tug'ilgan paytida bu endi yashamasa kerak deyishgan. Chala tug'ilgan zot shunday zotga aylandiki 21-22 yoshida Istanbulni fath qilaman deb ot solgan odam. Istanbulga yaqin kelganda aytganlarki, Konstantiniya bo'lgan paytda. Yo sen meni olasan, yoki men seni olaman degan. Ixlos yoshlarimizni, farzandlarimizning qalblariga buyuk maqsadlarni biz ekmasak, ular nima bilan katta bo'ladi? Nima bu? Nima niyat bilan katta bo'lishadi? Achinasiz, farzandlarimizning atrofimizdagi o'zimiz tengi odamlarning hali Ronaldoni tarafkashi bo'lib, hali Messini tarafkashi bo'lib, hali Realni tarafkashi bo'lib, hali Barselonani tarafkashi bo'lib umr o'tkazayotgan odamlarning hayotlariga achinasiz. Qani u ulug' maqsadli ummat? Qani bu mazlum xalqning orqasidan duo qilib oldiga borib yordam berib zolimlarning yoqasidan ushlaydigan ummat qani? Qani bu maqsadli ummat? Ixlosning buyuk natijalaridan biri. Ixlos insonning maqsadlarini yuksaltiradi. Maqsadlarimiz ixlos ortidan yuksaladi. Qur'oni Karimda ixlos kalimasiga buyruq bir qancha o'rinlarda kelgan. Zumar surasida Alloh taolo aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fa'budillaha mukhlisan lahuddin." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamga Alloh taolo buyuryapti. Allohga u uchun dinni xolis qilgan holda ibodat qiling. Xolis Alloh uchun qiling ibodatni. Hech qanday narsa bo'lmasin, yoniga qo'shiladigan. Bayyina surasida Alloh taolo ma'rifat qiladi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Insonlar faqat va faqat dinni xolis Allohgagina qilib ibodat qilishlikka buyurilganlar. Boshqa narsaga buyurilmaganmiz biz. Dinimizni xolis Alloh uchun qilishimiz kerak. Da'vat qilayotgan paytimizda ba'zi o'rinlarda namoz o'qi, hayotingga baraka kiradi. Ro'za tut, sog'lom bo'lasan, haj qil, kambag'al bo'lmaysan, zakot ber, puling himoyalanadi degan gaplarni gapiramiz. Bu gaplar barchasi hikmat asosiga qurilgan bo'lsa-da, aslini olgan paytda noto'g'ri gaplar. Bunga suyanmaslik kerak. Biz namozni nima uchun o'qiymiz? Hayotimizga baraka kirsin deb o'qiymizmi? Yo'q, Alloh uchun o'qishimiz kerak. Zakotni nima uchun beramiz? Pulimiz himoyalansin uchun deb beramizmi? Yo'q. Alloh ber degani uchun berishimiz kerak.
Nima uchun haj qilamiz? Hoji ona, hoji doda bo'lish uchunmi? Yo'q. Alloh buyurgani uchun haj qilishimiz kerak. Namoz ibodat, roza ibodat, haj, zakot ibodatlarining barchasi. Undan tashqari salom berish, alik olish, qo'shnidan xabar olish, ayoliga yaxshilik qilish, farzandini tarbiya qilish, bularning barchasiga ixlos urug'ini ekishimiz kerak. Xolis Alloh uchun bo'lish kerak. Ana o'shanda biz qilayotgan amallarimizning natijasiga guvoh bo'lamiz. Qur'oni Karimda muxlisin, muxlasin keladi. Ikki xil bor. Muxlisin le kasralik, muxlasin le fathaligi ham bor. Nima farqi bor desa, bularda bir oz juz'iy farqlar bor. Misol uchun deylik, har qanday muxlas muxlis bo'la oladi. Lekin har qanday muxlis muxlas bo'la olmaydi. Birinchi ta'rifi shu. Muxlas kim yoki muxlis kim? Muxlis qilayotgan amallarini xolis Alloh uchun bajaradigan odamlarga muxlislar deyiladi. Muxlas deb qilayotgan amallarini xolis Alloh uchun qilishlikka tanlab olingan zotlarga muxlas deyiladi. Shunday odamlarni Alloh subhanahu va taolo xalqlar ichidan tanlab oladiki, ular har qanday amallarini faqat Alloh uchun qilishadi. Muxlislar bo'lsa Alloh subhanahu va taoloning buyrug'iga amal qilaman deb ijtihod qiladigan insonlar hisoblanadi. Muxlasga misol Yusuf alayhissalom. Payg'ambarlarning barchalari muxlas bo'lishgan. Yusuf alayhissalotu vassalomning alohida muxlas ekanlari to'g'risida Yusuf surasida e'tibor oyat nozil bo'lgan. Yusuf alayhissalomning hayotlarida bir qancha imtihonlar bor. Rashk imtihoni bor, rashk. Go'zal bo'lganlar, iqtidorli bo'lganlar, ko'zga yarq tashlanadigan inson bo'lganlar. Dadalari boshqa farzandlarining u kishiga hasad qilib qo'yishligini bilganlari uchun ko'rgan tushingni aytmagin deb buni ehtiyot chorasini qo'llaganlar unga. Quduq imtihoni bor. Quduqdan chiqib qul bo'lib sotilish imtihoni bor. Saroyga kelib, saroyda ayollar imtihoniga uchraganlar. Go'zallar, shijoatlilar, bir erkakda topilishi mumkin bo'lgan, har qanday ayolning xushini o'g'irlab qo'yishlikka loyiq bo'lgan barcha sifat Yusuf alayhissalomda bor edi. Yusuf alayhissalotu vassalomni ilk ko'rgan ayol junub bo'lib qolardi. Yusuf alayhissalomni ko'rgan zahot. Yusuf alayhissalotu vassalomni o'zi tarbiya qilib, yoshligidan katta qilganligi uchun Misrning azizining xotini doim ko'rib turganligi uni qattiq azoblardi. Yusuf alayhissalotu vassalomni o'zining haramxonasiga chaqirib, eshiklarni berkitib va g'allaqatil abwab va qolat haytalak. Va g'allaqatil abwab eshiklarni qulflab haytalak dedi, kela qol dedi. Bitta eshik emas, o'ylang, nechta ham eshik bor, hamma eshiklarni berkitib Yusuf alayhissalomni o'zining shahvoniy xirsiga chorladi. Haytalak dedi. Qola ma'azalloh. Alloh saqlasin dedilar. Yus o'girdilar. Maqom sohibi, mablag' sohibi, obro' sohibasi. Undan tashqari husnli bo'lgan, o'ta chiroyli ayol bo'lgan. O'sha
Yusuf aleyhissalatu vesselamni haromga yurmasliklariga qarshi bo'la olmagan, ya'ni yurmaganlar. Qochganlar. Qochgan paytlarida shuni, shu holatni zikr qilib Alloh taolo aytadiki: "Valaqat hammat bihi." Valaqat hammat bihi. Misrning ayoli Yusuf alayhissalomga tashlandi. Tashlandiki, xohladi ya'ni. Qaniydi Yusufga qo'lga kirsam deb xohladi. Va hamma biha laula arra burhana robbi. Yusuf ham unga tashlanishi mumkin edi, Robbining haq burhon hujjatini ko'rmaganda edi. Oyatning zohiri shu, lekin mufassirlar aytadiki, Yusuf alayhissalom qochishlikni tanladi. Qochishlikka tashlandi ya'ni. Qochishlikni xohladi. U Misrning azizi zinoni xohladi. Yusuf alayhissalom qochishni xohladi. Allohning hujjatlarini ko'rmaganda edi. Balki qochmas edi degan ma'no ham kelib chiqadi. Va shu oyatning davomida innahu min ibadinal mukhlasin kelgan. Chunki bu bizning mukhlas bandalarimizdan edi bu. Biz buni ixlosga tanlab olgan edik. Ixlosli zotlardan edi degan. Demak, muxlis bilan mukhlasning biroz farqi bor ekan, buni ham o'rni kelganda aytib o'tib ketdik. Hadisi shariflar ham ixlosning ahamiyati to'g'risidagi mavzularga to'lib yotibdi. Ibn Umar radhiyallohu anhu'dan qilingan rivoyatda Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, innamal a'malu binniyat va innama likulli imri'in ma nawa. فَمَنْ كَانَتْ حِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَحِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ وَمَنْ كَانَتْ حِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَتَزَوَّجُهَا أَوْ يَنْكِحُهَا فَحِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ. Bu hadisda Peygamberimiz sallallohu alayhi vasallam aytibdilarki, barcha amallar niyatga ko'ra baholanadi. Ixlosga ko'ra, ya'ni niyat, sidiq, ixlos aytdik-ku qalbni o'rni deb. Niyatingizga ko'ra baho oladi amallar. Shu o'rinda bir narsani yana eslatib o'tayin. Qalbing pok bo'lsa bo'ldi-da degan gapning bir tomondan jihatdan ma'nosi to'g'ri, qalbingiz pok bo'lsa to'g'ri, lekin amallar ham to'g'ri kelish kerak unga. Har bir amal qalbning pokligiga qaraydi. To'ppa to'g'ri. Va likulli imri'in ma nawa, har bir kishining niyat qilgani bo'ladi. Ajr ma'nosida ham, boshqa ma'noda ham. Niyatingga yetasan xullas. Nima niyatda yashayotgan bo'lsang, o'sha niyatga yetasan. Fa man kanat hijratuhu ila Allohi va rasulih, hijratingiz bir joydan bir joyga borishingiz, ko'chishingiz Alloh va uning rasulining roziligi yo'lida bo'lsa, demak sizning hijratingiz Alloh va uning rasuliga bo'pti. Kimning hijrati, ko'chishi dunyoga erishishlik uchun bo'lsa, dunyoga ham yetadi. Bir xotinga hijrat qilgan bo'lsa, u xotinga uylanar. Nimaga hijrat qilgan bo'lsa, o'shanga erishadi. Bu hadis Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makka dan Madinaga hijrat qilganlaridan keyin bir necha hodisalar, bir qancha odamlarning hijratlarining yuzasidan savolda yuzaga chiqqan. Odamlar dinlari uchun o'zlari Alloh va Rasulining ularga o'zlariga buyurgan hijrat buyrug'iga amal qilaman deb, Alloh va Rasulining oldida bo'laman deb hijrat qilganlar odamlar orasida bir odam Madinada bir go'zal ayolni taklifi bilan hijrat qiladi. Men senga uylanaman deydi, hijrat qilib kelsang uy tegaman senga deydi. U odam o'sha xotin uchun boradi. Makka da ham yaxshi edi hayoti. Lekin haligi xotin chaqirganligi uchun yo'lga chiqadi. Borgandan keyin uning xotin uchun kelganligini hamma biladi va savol o'rtaga chiqadi. Ey Allohning rasuli, hijrat uchun shuncha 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 savoblar va'da qilindi. Bu xotin uchun kelgan mana bu
odamga ham o'sha savoblar bormi deganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana bu hadisni aytganlar. Innamal a'malu bin niyyat deganlar. Niyatlarga ko'ra. Xotin uchun keldimi? Xotinga erishadi, bo'ldi, boshqa narsa yo'q unga. Niyati xotin uchunmidi? Bo'ldi, xotin uchun. Undan balantiga chiqa olmaydi. Ana bizga ixlos nima uchun kerak? Biz Alloh uchun, Allohning rasulining buyrug'i uchun bu ishni qilaman desak, niyatlarimizning ostidagi hamma narsa o'zimizga qoladi. Uylanmoqchimisiz bir qizga? Bu qizni tarbiya qilaman, qo'limdan kelgancha bu qizni dini diyonatga o'rgataman. Bu qiz bilan hayotimda islom oilasi, musulmon shaxsiyatlarning farog'at qasrini quraman. Niyat qilsangiz, u qizga uylanasiz. Shu bilan birga savobga daxil bo'lasiz. Shu bilan birga qilgan niyatlaringizga erishasiz. Agar u qiz sizga loyiq bo'lmasa yoki siz u qizga loyiq bo'lmasangiz, bu hodisadan qutulasiz yoki u sizdan qutuladi. Salaflarimizdan birlari uy qurib, ulamolardan ba'zilarini chaqiribdi mehmonga. U paytda bunaqa derazalarni qo'yish odat emas ekan, u odam deraza tashab ketibdi. Keyin ahli ilm so'rabdilarki, bu derazani nimaga tashadingiz? Bu tuynik nima uchun? Desa, yoriq tushib tursin, havo aylansin uchun qo'ydim buni. Desa, attang. Azon eshitilib tursin deb qo'yganingda edi. Yoriq ham bo'lardi. Havo ham aylanardi. Shundan birga savob ham bo'lardi. Mana nima uchun bizga niyat kerak? Mana nima uchun biz ixlosni o'rganishimiz kerak? Ulamolarimizdan Imom Marg'inoniy rahimahulloh Hidoya asarini yozganlar. Hidoya asariga 16 yildami yozganlar, vallohu alam, hozir adashmayotgan bo'lsam, bir qancha yilda yozganlar Hidoyani. Bu Hidoyani yozishda, yozish mobaynida, shu kitobni tugatkunlariga qadar Allohning roziligi uchun roza tutgan ekanlar. Roza tutganlar roza tutganlarini ayollari bilmas ekan. Mana ixlos. Islom kulliyotida, islom ilmiy madrasasida fiqhiy kitoblar tiqilib yotibdi. Fiqh borasida kitoblar osmonopar bo'lib yotibdi. Lekin qayerga borsangiz hidoya deydi hamma. Hidoyani o'qisangiz qiyin, mushkul kitob. Hidoya mushkul kitoblardan. Yaxshi mutolaa chiqmasa, uni o'qib tushuntirib keta olmaysiz. Bir marta tushuntirib ketgan, hidoyadan dars bergan odam, hidoyadan dars bergan odam 3 oy, 4 oy hidoyaga qaramay qo'ysa, qaytadan kitobdan dars beraman desa, yana tutiladi. Shunaqa kitob. Lekin hamma shunga qoyil bo'laveradi. Nima uchun desa, kitobning yozilishida ixlos ufri yotibdi. Kitobning yozilishida ixlos bor. Ixlosning eng katta foydalaridan biri dunyoda emas, endi oxiratdagi foydalaridan biri jannatga kiritadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimdan Nisa surasida aytadi: "A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Illallazina tabu va aslahu va atasamu billahi va akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minina va safa yu'tillahu al-mu'minina ajran 'azima." Ba'zi gunoh ishlarini qilishlikni Alloh taolo zikrini o'tkazgandan keyin illa tavba qilgan zotlar va o'zlarini isloh qilib tuzatgan zotlar, Allohni mahkam tutgan zotlar,
va dinlarini Alloh uchun xolis qilgan zotlar ana o'shalar mu'minlar bilan birga tez kunda Alloh subhanahu va taolo mu'minlarga ulkan ulug' ajrlar beradi deydi. Demak, xulosa qilib aytganimizda suhbatimizni bir yarim soatga cho'zilibdi. Mavzusi ixlos edi. Ixlosning ma'nosini aytdik. Xolislik, poklik, pokizalik yagona tavhid ma'nolarini ifoda qiladi. Ixlos amalning asosi, qabul bo'lishligidagi eng asosiy shartlardan biri hisoblanar ekan. Ixlos bilan sidiqning orasi o'rni insonning qalbi bo'lsa-da, lekin bular bir-birini to'ldiradigan asoslardan hisoblanar ekan. Ixlos insonning dunyo va oxiratda manfaat berishi mumkin bo'lgan barcha amallariga qo'yilgan shartlardan hisoblanar ekan. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizda muxtasar kamchilik nuqsonini o'zi afu qilsin. Foydalanishlikda barchalarimizni bunga amal qilib borishligimizda o'zi tavfiq bersin. Endi inshaalloh savol-javoblarga ham o'tamiz. Xo'p. Bizga savollarni messenjerimizga tashab turadigan birodarlarimiz bo'lardi. Bo'lsa tashab qo'ysa yaxshi bo'lardi. Bu to'zidan javob beramizmi yoki? Xo'p, Muslim axi degan birodarimiz Afg'onistonda bombardimon qilingan qorilarga munosabatingiz qanday debdilar? Inna lillahi va inna ilayhi roji'un. Bu musibat savol bergan birodarimizga nisbatan ham musibat va butun ummati Muhammadga bo'lgan musibat. Qanday munosabat bo'lishi mumkin? Chapakshalamizmi? Xursand bo'lamizmi? Biz musulmonmiz axir. Ezildik. Juda qattiq qayg'uga tushdik. Bu ishlarni qilgan zolimlarni Alloh subhanahu va taologa topshirdik. Ularga nisbatan Allohning o'zining intiqomi haq ekanligiga iymonimiz bor. Barcha yaqin atrofimizdagi birodarlarimiz munosabat bildirishdi. Ularni o'zimiz sahifamizda, boshqa sahifalarda ko'rdik. Biz ko'nglimiz musulmon ummatini cho'ktirishlikka xizmat qilmaylik, mahzuniyatlikka keltirmaylik deb bu narsaga ko'p urg'u bermadik. Albatta ezilamiz, albatta bunga nisbatan ezildik, qiynaldik. Alloh taolo o'zi ularni qiyomat kunida izzat toji bilan mukofotlasin. Zolimlarni Alloh subhanahu va taolo jahannamda bu qilgan ishlariga yetarli jazosini bersin. Mirzojon Nazrullayev degan birodarimiz assalomu alaykum. Tug'ilgan kun nishonlash mumkinmi? Harom aralashtirmay do'stlar yoki qarindoshlar bilan o'tirsa bo'ladimi? Nima uchun? Islom shariatining aloqasi yo'q. Islom shariatida tug'ilgan kunni nishonlash to'g'risida buyruq ham amalda ham yo'q. Harom aralashtirsa mutlaq haromligi ma'lum. Tug'ilgan kun o'zi nima uchun nishonlanadi? Nima sabab? Sabab nima? Shu kunda tug'ildim, kelinglar ovqat yeymiz bo'ladimi? Mantiqan olib ko'rganda Lev Tolstoy aytgan. Tug'ilgan kunim bilan nishonlayotganlar meni o'liming bir yil yaqinlashdi degandek bo'ladi menga degan.
Bir yil qoldi, bir yil yaqinlashgan o'limingga tabriklayman degan bo'ladi. O'limni eslatish ma'nosida bo'lsa bo'ladi, misol uchun yig'ilib olib aytsangiz, "Ay, o'liming yaqin qoldi, o'y. Bir yil o'tib ketdi-ya. O'tgan yildan bu yilgacha qancha Qur'on yodlading? O'tgan yildan bu yilgacha nechta kambag'alga yordam berding?" degan ma'noda yig'ilib o'tirishsa yaxshi, bunda may. O'tirib tug'ilgan kuningiz bilan qani oshi suz deb faqat oshi yeb, g'ibatlashib o'tirib yoki g'ibatlashib demayin. Behuda, bema'ni gaplarni gaplashib o'tirishlikdan ma'no nima, mantiq nima? Ixlos haqidagi suhbatimizga biz mutlaqo zid savol bo'ldi. Ixlos, qana qilib ixlos qo'shasiz uni tagiga? Nima savob umid qilasiz tug'ilgan kunni nishonlash bilan? Savob bergan birodarimizga nisbatan ta'na emas bu gap. Bu gap bor, ko'pchilik shu savollarni kelib mana shunaqa qilishyapti, lekin shu ma'noni, mantiqni tushunish kerak. Nima uchun? Nima uchun tug'ilgan kunni nima uchun qilasiz? Qanday ixlos bor uni ichida? Qanday amallardan savob umidi bor? O'shalarni o'ylab ko'ring. Haligi men aytganim singari o'lim eslash, bir yillik ishingizni taftishini, o'zingizni, nafsingizni hisobotini qilishlik bo'lsa, mayli o'tirib yaxshi. Shunaqa bo'ldi deysiz, bo'ladi, joiz. O'zbekim Kokant degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Jiyan ammasiga haj safariga mahram bo'la oladimi debdilar? Albatta bo'la oladi. Jiyan amma o'zaro mahram bo'la olishadi. Abdul Aziz Mirzayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum qori aka. Qarzga kirib qolganman. Qanaqa duolar qilish kerak debdilar. Qarzga kirib qolgan odamning qarzdan qutulishligi to'g'risida duolar bor, lekin qarzdan qutulishlikning harakatlarini ham qilish kerak. Duo harakatlar bilan bo'lish kerak. Duoni qilishlikni o'zi insonni qarzdan qutulishligiga asos hisoblanmaydi. Va'dalar bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam falon duoni qilganlarida va o'sha duoni qilgan odamning qarzi faloncha bo'lsa ham Alloh taolo uni yechishiga yordam beradi degan ma'noda hadislar bor. Bir qancha hadislar bor. Ba'zi hadislar bor. Har farz namozidan keyin Allohumma kfini bi halalik an haromik va ag'nini bi fadlika amman siwak. Shuni aytish kerak bo'ladi. Bu duo. Undan tashqari istig'forni ko'proq aytish kerak. Masalan, astag'firulloh va atubu ilayhi kalimasini kunlik vazifa qilib olish kerak. Fuzayl ibn Iyoz aytadilarki, gunohlardan tavba qilmasdan istig'for aytadiganning tavbasi yolg'ondir deydilar. Buni nima uchun aytyapman? Demak, zikrlar quruq zikrlardan iborat emas. Insonni amalga undash kerak. Qarzni ado qilishlik uchun o'qiladigan duoni qo'lingizga pul tushganda qarzni egasiga olib borib berishga undash kerak sizni. Ana o'shanda qarzdan qutulasiz. Qo'lingizga pul tushdi, duoni qilib yurgansiz, pul tushdi qo'lingizga. Bitta aylantirib olaydi, bitta biznesga kiritib yubordingiz, yana bankrotga uchradingiz. Duo nima bo'ldi-yu? Qiladigan amal nima bo'ldi endi? Duolar nima uchun kerak? Insonning ixlosini rivojlantirish uchun kerak. Qur'oni Karimdagi ba'zi Oli Imron surasidagi oyatni ham qarz ado qilishlikdagi insonning ixlosiga yordamchi sifatida zikr qilishadi. Allohumma malikal mulk tu'til mulka man tasha va tanzi'ul mulka mimman tasha va tu'izzu man tasha va tudillu man tasha biyadikal khayr innaka ala kulli shay'in qodir turijul layla fin nahari va turijul nahara fil layl va tukhrijul hayya minal mayyit va tukhrijul mayyita minal hayy va tarzuqu man tasha bighayri hisab. Shu oyat kalima. Buni ham yodlab olib, buni ham ma'nolari bilan o'qib, o'rganib, qalbingizga singdirib olishingiz kerak. Oyatda hammasini tushunasiz. Nimaga bu oyatlar qarzni ado qilishlikka dalda beradi? Chunki bu bilan ruhlangan odam,
Bu oyatlarının manası bilen kurallengen adam kuliga mablağ çüşkende derrak Allah'ın fazla deyip karzını ada kılıçka hareket kıladı. Ve salih insanlardan, duasıdan, icabetiden ümit kılınadigen bazı insanların aldılarına barıp duayam alışınız gerek. Dua kılın hakkım dedim. Cümalarda halkının, halayıkının dualarını alış gerek. İnşallah Allah Ta'ala karzınızı necat versin. Halaldan rızkınızı kenge getirsin. Başkalarına karz beredigen makamge Allah Ta'ala sizi çıkarsın. Doniyor Bek Usmon Bekov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum qori aka. Meni savolim hozir bitta marza eshitib qoldim. Qorin bilan yotish mumkin emas deb aytildi. Siz nima deysiz?" debdilar. "Men mas hadis sharif bor. Qorin bilan yotish makruh. Tibbiy jihatdan ham qorin bilan yotishlikni yaxshi emasligini isbotlaydi bugungi kunning tibbiyoti." Buni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 1400 yil oldin aytganlar. Qorin bilan yotish yaxshi emas. O'zbegim Qo'qand degan birodarimiz shu profil bilan savol beryaptilar. Qo'shnimiz sutxo'rlik qiladi. U bizdan gohida savat olib turadi. Qaytarib berayotib non solib beradi. O'zimiz yemaymiz. Shuni nima qilamiz, ya'ni nonni debdilar. Avvalo shunaqangi harom ish bilan shug'ullanadigan odamning faoliyati faqat shu haromdan iborat bo'lsa, u narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Iste'mol qilmaslik kerak. O'zi jinsi halol bo'lsa-da, haromdan topilgan mablag'ni bilib turib yemaslik kerak. Lekin dehqonchiligi ham bor, qandaydir tijorati ham bor. Shunga o'xshagan vaziyatlar bo'lsa, u menga bergan noni tijoratidan deb qasd qilib, u nonni muhtoj odam yesa bo'laveradi. Yoki iste'mol qilsa bo'laveradi. Juda ko'ngli bo'lmasa, kambag'allarga o'sha yetim yesirlarga berib yuborishsa joiz bo'ladi. Hasanboy Erkinov degan birodarimiz: "Assalomu alaykum. Bir kişi bazardan bir malını nasiyaga 1400'ga alıp, malının egesiga pulunu keçkurun beraman deb, malını anaşu yerini özüde başka insanga 1600'ga satıp, yubarsa, mana şu savda caiz mi? Mana şun dey turdagi savdagarlik caiz mi? Yani alıp satarlik." Cevap için teşekkür ettiler. Albatta bu tur nasiyaga savda alıp, naqdga sotib olishlik caiz. Faqat buni vaqtini aniq belgilab qo'yish kerak. Shartlari bor. Masalan, bugun bozorga keldi-da, molini 1400ga sotdim dedi. Bugun kechqurun xuftondan keyin pulni berasan deyiladi. Aniq bo'lish kerak xuftondan keyin. Bu yerda noaniqlik bo'lsa nima bo'ladi? Ani u odam 1600ga sota olmasa, kechqurun kelib molni qaytib beradi. Foyda qilsa, hay hay, foyda qilmasa, yana molli egasini kunini vaqtini o'tkazadi. Mana shunaqa narsa bo'lmasligi uchun 1400ga sotdimi naqdga yoki nasiyaga bo'ldi, bugun kechqurun deb aniq kunini aytib qo'yish kerak. Keyin u 1600ga sotadimi, 1300ga sotadimi molni qaytib olmayman. Pulni berasan deb turishga haqqi bor. Olgan joyida savdo qilishlikni hech zarari yo'q. Ba'zi shartlar bor. Qishloqdan kelgan odamlarni yoki dehqonchilikdan kelgan odamlarni bozorga kirmasdan turib molini olishlik joiz emas. Hozir bu juda rivojlangan. Misol uchun mana hozir qulupnaylar chiqib, bechora dehqon qulupnayni olib kelsa, bozordagi narxi bilmaydi. Eshigini tagidan xuddi qaroqchiga o'xshab olib sotarlar, uni yo'lini to'sib turishadi. Bechoraning tovarasini olib qochib, olib qochib ketishadi. Nima? Bozorga kirmasin, narxni bilmasin. Bozorda 50 ming so'm, undaga 15 mingdan 13 mingdan berasanmi deb boshini aylantirishadi. U bechora bilmaydi bozordagi narxi. Shunaqangi vaziyatlarda joiz emas.
Buxoriyda, Muslimda, boshqa hadislarda ko'p joylarda kelgan. Chetdan kelgan, vodiyadan kelgan odamlarni mollarini to'sib chiqmanglar degan hadis bor. To'sib oldini to'sib chiqmanglar, bozorga kirsin. Bozorga kirib, narx-navoni bilib, keyin ulgurji savdo qiladimi, naqd savdo qiladimi, keyin qilsin. Mol boshqa qo'y shunga o'xshagan savdolarda ham bozorga kirmasdan yo'lni yuzda ushlab olib, shunga berasanmi qilib aldamaslik kerak. Ya'ni xila nayrang qilib musulmonlarga zarar yetadigan ish qilmaslik kerak. Hozir bu birodarimiz so'ragan savdo turi to'g'ri, faqat sharti vaqtini belgilab qo'yishsin. Qachonligini, aniq pulini belgilab savdo qilishsin. Avazbek Qurbanov degan birodarimiz. Assalomu alaykum aka, kredit haqida savol bersam javob bermadingiz. Ha, inna lillahi. Savolni yana bir bor qaytarsam, bankdan kredit olib uy olsa bo'ladimi? Agar biron ish boshlash uchun pul yetmasa, bankdan kredit olib ish boshlasa bo'ladimi? Bu savolni menga yo'q deganda 30 marta berishdi. Men 30 marta javob berdim-ku bu savollarga. Siz yana meni haqorat qilyapsiz, javob bermadingiz deb. Qachon bir odam chiqib qolsa so'rab o'rganib olaman deb yurish ham to'g'ri emas, yaxshi odobdan emas. O'qing, o'rganing, surishtiring, qarang, javob berdik axir. Kredit nima u? Kredit deganda siz nimani aytyapsiz? Kreditni 10 xil, 20 xil turi bor. Nimasini aytyapsiz siz kreditni? Nomini kredit deyapsiz. Mendan so'raydigan bo'lsangiz, riboga uy olsam bo'ladimi desiz, men aytaman yo'q deyman. Riboga pul olib, sudxo'rlikka pul olib savdo qilsam bo'ladimi desiz, harom deyman. Ochig'ini ayting, ochig'ini. Kredit deyapsiz. Kreditni leasing sistemasi bor. Kreditni qarzni, qarzi hasana sistemasi bor. 0%ligi bor. Bank sistemasining o'zi bilan bankning xarajatlarinigina olib qoladigan sistemasi bor. Savol mavhum bir, ikkinchidan bunga men javob berganman xuddi shu uslubda. Iltimos ta'na qilmang. Men hurmat qilaman, savol bergan bizga e'tibor qilib savol berganligingizni o'zi aslida hurmatga loyiq. Lekin ta'na qilmasdan. Savol bering, javob bo'lsa eshiting, javob bo'lmasa qidirib ko'ring. Demak, javob bor bu. O'tqizib tashab ketmaymiz inshaalloh. Bilganlarimizga, ya'ni bilmasak ham balki javob bermasmiz ba'zi o'rinlarda. Hozir bilmadik biz. Kreditni nimasini so'rayapsiz? Sudxo'rlik kreditini so'rayotgan bo'lsangiz joiz emas. Sudxo'rlik kreditini so'rayotgan bo'lsangiz joiz emas. Bundan boshqa javob bera olmaymiz ya'ni. Unga ilmimiz yetmaydi. Sudxo'rlikka yo'l topa olmaymiz ya'ni. U darajada kitob ko'rmadik. Sevara Musayeva degan singlim savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Meni qo'shnilarim uyiga otin tashiyotganida o'g'limni yordamga chaqiribdi. Ertaga non yopsam senga kulcha beraman degan ekan o'g'lim. Ertasi kuni borib qo'shnimdan kulchani so'rab olibdi. Birovga yordam berib, ertasi kuni qilgan ishiga qarshiligini so'rab oladi. Nima qilay etsam ham bu mani haqqim dedi. Yordam qilganman deb og'zimni yopadi. Ba'zida uyalib ketaman. Xuddi uyda non yo'qdek. Nima qilay debdilar. O'g'lingiz yaxshi, qilgan mehnatini haqqini talab qiladigan o'g'il ekan. Sindirmang, ya'ni shijoatlantiring, lekin savob ishlarni ham targ'ib qiling. Ona farzandga eng katta ta'sir, ruhiy ta'sir ko'rsatadigan xilqat hisoblanadi. Onadan ko'p tarbiya oladi farzand. Mayli, qilgan mehnatingga ol, yaxshi, lekin ba'zi joylar bo'ladi,
qilgan mehnatingni savobini Allohdan umid qil. Ihson qil, yaxshilik qil, qilgan yaxshiligingni ba'zilar shunaqa qiladi. Daftar olib turib, mana daftarda mana shu savobimni qildim, Allohning huzurida inshaalloh buni ajrini olaman deb yozdirib, qo'l qo'ydirib, baho qo'ydirib, bunga berib qo'yishadi. Oxiratda qancha bo'ldi savobing, daftarini ochib shuncha bo'ldi qildirib. Misol uchun da yoshlarga mos uslubda. Qandaydir uslub bilan bolalarni savobga o'rgatish kerak. O'g'lingiz o'zini haqqini ado qila oladigan, o'zining haqqini talab qila oladigan o'g'il bo'lishligi faxrlanarli ish aslida. Uyalmang, xijolat qilmang, to'g'ri. O'g'lingiz haqiqiy erkak. Landa urmas, lapashangmas ya'ni. Haqqini ado qila oladigan, haqqini talab qila oladigan bola. Shu bilan birga siz endi uni sekin-sekin tarbiyada haqqingni ola olasansan, shu bilan birga yaxshiliklarni ham o'tkazib qo'y odamlarga degan ruhiyat bilan tarbiya qilishlikka urining. Inshaalloh yaxshilik bo'ladi. Shu bilan savollarimiz tugab qopti, bizga kelgan savollar. Akmalbek Axunov degan birodarimiz. Assalomu alaykum domla. Hozirgi kunda hayvonlarni pishiq, ya'ni kastratsiya qilishadi. Bu hayvonlarni qiynashga kirmaydimi? Dinimizda hayvonlar ustidan u holda qiynash haqida bir nima aytilganmi? Rahmat domla debdilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda barcha yaratilgan narsalar sizlar uchun yaratildi degan. Ya'ni insoniyat uchun yaratilganligini aytgan. Bu insonlarga manfaat keltirishi mumkin bo'lgan o'rinlarda hayvonlarga nisbatan ba'zi amaliyotlarni o'tkazishga ijozat beradi. Mana shu oyat. Misol uchun deylik, masalan, o'sha qo'chqorlarni axta qilib pichib qo'yishlik, ya'ni u pichilgan qo'chqor yaxshi semiradi. Va uning go'shtida hid bo'lmaydi. Oddiy qo'chqorda hid bo'ladi, hidlik bo'ladi go'shti. Lekin pichilgan qo'chqorlarda hid bo'lmaydi. Bunga shariat nima deydi desa, ruxsat deydi. Nimaga? Insonga manfaati bor. Biz uchun manfaatli bo'lganligi uchun u hayvonni biz tezroq semirishligi, yog'i kamroq bo'lishligining maqsadida shunga o'xshagan amaliyotlarni qilishimiz mumkin. Hatto qurbonlikda uni ayb deyilmaydi. Pichilgan qo'chqorni, masalan, shoqi yarimta singan bo'lsa ayb u. Qulog'ining ma'lum bir qismi kesilgan bo'lsa ayb, qurbonlikka yaramaydi. Lekin pichilgan qo'chqor qurbonlikka yarayveradi. Ayb hisoblanmaydi, nuqson emas u. Balki fazilat hisoblanadi. O'sha ma'noda dinimiz hayvonlarni qiynamaslikka buyuradi. Hatto so'yayotganda ham pichoqni o'tkir qil, tig'ini ko'rsatma deyiladi. Lekin insonga manfaati mumkin bo'lgan ba'zi amaliyotlarni qilishlik o'sha hayvonlar ustida manfaat ma'nosida joiz. Najma degan singlimiz bu Sevara xonga tavsiyalar qildilar. Juda chiroyli tavsiyalar bo'pti, shuni e'tiborga oling, yaxshi ekan. Ilyos Salimov degan birodarimiz, assalomu alaykum. G'usl to'g'risidagi javobingizni ba'zilar noto'g'ri tushunishibdi shekilli. Ya'ni badan namlanib, ishqalansa bo'ldi. Suv oqishi, tomchilanishi shart emas, ma'nosida tushunishibdi. Iltimos yana bir bor tushuntirib berishingizni so'raymiz. Javob uchun oldindan rahmat debdilar. G'uslda suv oqishi shart emas. Tahoratda suv oqishi shart. G'uslda o'sha ho'l qo'lingizni ho'llab, g'usl yetmagan joyga suvni tekkizib qo'ysangiz ham o'sha g'uslni o'rniga o'taveradi.
Buni aytdik biz, keyin g'usl haqida alohida ham kechagi suhbatimizda gapirdik, o'shalarni ham bir eshitilsin. Sal oldinroqdagi savillarni ko'ring, qoraka deblar Sardor G'aniyev. U savillar kim ekan? Savil qolgurlar. O'shalarni ko'rmay qo'yaveraylik. Hasanboy Erkinov degan birodarimiz. Ikki qo'li yo'q odam suv yo'q bo'lsa qanday tayammum qiladi? Agar boshqa odam yo'q bo'lsa-chi debdilar. Bu odam shu yuzini devorgami nimagadir shu qasd ma'nosida tegizadi. Yuzida yara yo'q chunki o'sha misol uchun deylik bir ko'rpachaning ustida changi qasqiladi, yuzi bilan shu ko'rpachaga yuzini yaxshilab tegizadi. Bo'ldi, shu bilan tayammum bo'ladi uniki. Niyat qiladi birinchi, niyat qilib, o'sha qasd qilib yuzini tegizadi, shu bilan tayammum hisoblanadi. Ba'zi odamning qo'li yo'q va yuzida kasallik bor, yuzida yara bor. U nima qiladi desa, tayammum qilmasdan namoz o'qib yuradi. Yaxshi su savoli berdingiz, kecha shuni ham qoldirib ketgan ekanmiz tayammum bobida. Ummu Muhammad Sodiq degan profildan savol beryaptilar. Abdu Rahman Shoshi degan bir kimsa bor, ko'p gapiradi. O'zi kim u debdilar? Kartotekani ochib ko'rish kerak, bilmaymiz uni. Abdu Rahmanmikin, Abdurrahimmikin? Ba'zi oz sonli birodarlarimiz bor, u yer bu yerda o'tirib olishib, nomlarini berkitib yuzlarini berkitib olishib, o'zlari biroz tillarini burib, mana shunaqa ixtiloflarni qilib o'tirishadi. Abdurrahim Shoshi degani bor, Maturidiylar to'g'risida turli xil asossiz gaplarni gapirib o'tiradi. Ilmiy asosga, ilmiy suhbatga chaqirsangiz, yo'q, yarashmaydi. Lekin orqadan turib, hali u ulamoni, hali bu ahli ilmni, hali bu talibi ilmni chaynab o'tirishadi. Yana shatta bir jana narsani aytib ketaylik. Ummu Muhammad Sodiq profildagi savol bergan kishimiz yaxshi berdingiz. Qiziq vaziyatlar bor. Mana masalan deylik, ba'zi profillar bor Facebookda. Shu profil tug'ilganidan beri faqat odam chaynaydi. Tug'ilganidan beri chaynaydi odamni. Hali uni chaynaydi, hali buni chaynaydi. Bechora chaynalganlar ko'pi shijoat qilib, g'ayrat qilib unga qarshi gapirmaydi. Va u xuddi o'zining bozori yuriyotgandek girdayib yashaydi. Yaqin kunlarda yoki ma'lum bir vaqtlarda menga tashlanishdi shular. Meni ham chaynashni boshlaganlarida, chaynayotgan paytlarida og'izlarida tosh chiqdi. Tishlari sindi bir ikkitasini. Misol uchun Qo'qonlik Erkin degan bola bor. Dadasi yozuvchi odam, mahallasida hammani ustidan yozib yurgan odam. Hozir Hamedov Abdulmajid deb sahifasiga o'zining nomini qo'yib olgan. O'ta axloqi buzuq bola. Har suhbatida kimnidir g'ibat qiladi deyshyapti-yu, bu suhbat ham qolib ketmasin. Bu g'ibat emas, biz eshitib turibdi, o'zlariga aytyapman. Ular g'ibat deb o'ylashyapti. Ya'ni g'ibat deysa, meni suhbatlarim xunik ko'rinish kerak-ku, shunaqa odamlar, ya'ni dadasidan bu anaqa olgan. Uslub olgan. Dadalari menimcha internetni hozir bilmaydi.
o'sha dadasining yozg'uvchi, ig'vogar yozg'uvchi farzandlardan biri, erkin ota. Qandaydir antifriz chiqaradi. Noqonuniy chiqaradi deyishadi. Mayli, birsini bersin, noqonuniy degani davlat qonunlarida. Harom degani emas. Xalqqa manfaati tegsa mayli. U haqida juda ko'p odamlar buning kimligini, nima qilib yurganligini menga yozishadi ko'pchilik. Mana shu bola undoq qilyapti, mundoq qilyapti. Men haqimda ham yozibdi yaqinda. Undoq edi, mundoq edi deb. Informatsiyalarning 80-70% fohishadan olgan informatsiya. Fohishaning informatsiyasi bilan bir narsa isbot bo'lmaydi. Nimani aytmoqchiman? Bular tug'ilganidan birin chaynaydi. Ya'ni profillarida doim odam chaynash. Menga kelib chaynashgan edi, men ularga qarshi hujumga o'tdim. Qo'rqmayman chunki bulardan. Nimaga isqirtdan qo'rqishim kerak? Nimaga men fohishadan qo'rqishim kerak? Nima uchun men yozg'uvchi, hasadgo'ydan nima uchun qo'rqishim kerak? Nimaga meni bir anaqam bormi? Nuqsonim bormi? Aybim bormi? Yo'q, qo'rqmayman men. Men javob qaytaryapman. Javob qaytarsam, meni suhbatlarimni eshitganlar hozir yaqin 200 ga yaqin jonli muloqot bo'ldi. 200 ga yaqin jonli muloqotda bo'lsa 10 ga yaqinida bunga o'xshagan shaxslarni gapirib o'tdim. Boring 20 ga yaqinida shunaqa bo'ldi. 180 tasi o'sha tarjimalar, ilmiy asoslar bo'ldi. Ularni hammasini sabotaj qilishi bu o'zi g'ibat qilaveradi. Nima uchun? Ularning profillaridagi bozorlarini, ya'ni ularning butlarini sindirib qo'yganligim uchun menga g'ibatchi deb nom qo'yishyapti. O'tmaydi bozoringlar, u erkin. Bozoring o'tmaydi. Bu seni mana bu hasadgo'y jigar kasal turmush o'rtog'ing bor-ku. Ikkalang menga tuhmat qilgan eding, tuhmatni isbotla deganimizda qochib ketgan edinglaring. O'sha Abdurahim Shoshiyning nomini aytganingiz uchun aytib qo'yibman. Biz suhbatlarda to'g'ri nomlarni aytyapmiz. Birdan aytmayapmiz, javob aytyapmiz. Javob bizga shunaqa gaplarni gapirib tarqatishyapti, javob beryapmiz. Misol uchun Mir Rahmat, Mir Quruq. Har xil narsalarni tarqatib yuribdi. Men nimaymiş, uni onasini zinoda ayblagan ishman. Yolg'on. U yozuv nima desa, men aytamanki, buni biladi. Bunga javob berganmiz. Bundan 1 yil oldin ham bular tutqono kasalligi bilan shu narsalarni chiqarganda javob berganmiz. Yana aytib qo'yaylik. Men birovni onasini to'g'ridan-to'g'ri zinoda ayblaydigan nokas, jirkanch odam emasman. Noto'g'ri narsa birovni onasini zinoda ayblash. U yozuvlar nima desangiz, u yozuvlarga Mir Rahmat meni ommani oldida valati zino deb yozgani uchun yozganman nechkasiga. Ko'pchilikni oldida buning zotida shunaqa buzuqlik bo'lsa kerak. Valati zinoni ishini qilib yuribdi, valati zino bo'lsa kerak degan ma'noda gap yozgan menga. Keyin men uning lichkasiga yozganman, seni onang buzuqmiki? Meni onamni valati zinoda ayblayapsan. Degan gapimni kesib olib, mana meni onamni haqorat qildi deb qo'yib yuribdi. Qo'qonlik Erkin, o'sha Hamedov Abdulmajid degan bola. Oilaviy sharoitlari to'g'risida ham jiddiy informatsiyalarim bor menga berishgan. Buni olib borib dadasiga ko'rsatsa, buni uydan haydab oladi degan taxminlar bor. Uydan haydab oladi dadasi. Buni qilib yurgan ishlarini, o'sha qaysi mashinada yuribdi, nima qilib yuribdi, qaysi domni tagida turibdi bu? Kim bilan don olishi yuribdi? Bor, ya'ni uni bilib turgan odamlar bor. Indamay ketaversak to'xtamayapti bular, ya'ni. Biz indasak qilayotgan faoliyatlari tupikka kirib qolganligi uchun hammasi menga tashlanyapti. Hamman keyin, hammang bitta bo'lib keyin bitta qopga kirib, kuching yetmaydi. Oldindan aytib qo'yay, kuchlaring yetmaydi. Abu Muslimni gapirdimish. Abu Muslimni birodarim deb gapirdim. Hali ham birodarim deyman men. Abu Muslim mening birodarim. Sanlar o'zingga tortyapsanmi soddani? Sanlarga qo'shilib xor bo'ladi u. Qo'shilsa xor bo'ladi. Senga qo'shilgani yo'q hali. Sanlar yozyapsanlar o'zi allaqachon. U odam emas, o'rtoq emas, do'st emas deb. U bizning birodarimiz. Inshaalloh ko'zi ochiladi, sanlarga yuzingga tupuradi hali. Qolganlar ham bilsin, 20 ga yaqin profili bor edi. 16 tami 18 ta profili bor edi shu hozir
Abdulmajid Hamidovmi nima? Xullasda bitta bularni nomusi ham yo'q. Ana kimning nomini o'zini dadasining nomida qo'yib olaveradi. Indamas Xo'ja Kamgap Xo'janing o'g'li. O'sha bolani haqiqatan dadasining oti Kamgap Xo'jamikin o'sha profilni egasini? Joizmikin shu? Buni so'rab o'tirishmaydi. Ko'rinmasdan shaytonning sifati bilan musulmonlarga tashlashadi. Ha, Erkin. Agar qaytib shu Facebook'ga kirsam, Qo'qonda atlas ishton kiyib aylanaman degan shu bola. Agar shu Facebook'ga qaytib kirsam, 3ta xartman degan. Men tog'amni o'g'liga. Tog'amni o'g'li borib tomoq ushlagan buni. Tog'amni o'g'li rukopashni bo'y bo'yicha bitta o'zi 6ta odam kuchaytiradigan bo'ladi. Meni haqorat qilib, oilam haqida haqorat qilganda unga iltimos qilganman, borib tomog'idan ushlagan. Shunda aytgan bo'ldi aka, men Facebook'ga kirsam 3ta harf bo'lay. Atlas ishton kiyib Qo'qonda aylanaman degan shu erkin shu. Bo'pti deb ketgandan keyin yugurib kelgan bu yoqdagi turmush o'rtog'ini oldiga, jigar kasal rahimni oldiga. Kelib menga SMB kelib tahdid qildi. SMB Abror SMBga ishlarkan degan. Keyin bu jigar kasal rahim meni quloq deb fos qo'ydi. Oxiri isbotlolmasdan keldi, eshigim tagiga kelganda jag'iga bitta mush edi. Ha, ya'ni rahim turdini bitta boshqalar urmayapti, mana urganman. Ya'ni men urgandan keyin uni urish ommalashdi. Ha, uni urishyapti. Ba'zilar olib chiqib olib, urib kaltaklab yana qo'yib yuborishyapti. G'ing desang deb. Ularga g'ing demayapti endi. Hayot faqat Facebook'dan iborat emas. Real hayotga ham bir ko'rib qo'yinglar. Facebook'da e'lon qilayotgan odamlarni hammasini haqgo'y deyavermanglar. Bir to'xtab, bir o'zingizlarga ham qarab, kimga ergashayotganingizni bilinglar. Bu Abdurrohim Shoshi degan bolani katta-katta ahli ilmlarga ham tashlanayotganligini aytishi biroz shikoyat qilishdi bir ilmli odamlar, yaxshi birodarlarimiz. Kimligini bilasizmi deyishdi. Men ham ba'zi odamlarni taxmin qildim, lekin saviyasiz odamlar. Buni bilish uchun ibrat uchun aytayapman. Har bitta suhbati g'ibat deb maqola qildi-ku bu. Erkin. Boshqa odamni dadam deb qo'yib olgan. Hamidov deb qo'y. Hamidov dadasimikin? Yo'q. Unaqa emas, uning dadasi o'qituvchi, yozuvchi bo'lgan. Yozg'uvchi ya'ni. Erkinni ham Qo'qonda bir do'sti yo'q. Oldingda turaman deb hamma yomon ko'radi atrofidagilar. Nimaga mana shunaqangi g'ivogar bola? Ichida alam, ichida bir yiring bilan yuradigan bola. Shunaqa odamlar bular. Yozgan gaplarini e'tibor bersanglar, shu turmush o'rtog'i tarqatadi. Bitta ya'ni bitta axlatdagi odamlar. Shu joyda bir yaxshi raqoyiq hodisa bor. O'shani bir chiroyli ma'noda, ibrat ma'nosida tushunib aytsak, eshitsak, amal qilsak. Bir mamlakatning podshohi xazinaga doim o'g'ri tushishligidan tashvish qilar ekan, hech himoya qila olmabdi o'g'ridan. Shunda u paytda endi o'g'rilarni mahallasi bo'lar ekan, alohida o'g'ri mahalla. Podshoh kiyimlarini o'zgartirib, oddiy odmi kiyim bilan o'sha mahallaga boribdi. Mahallaga kirib kelsa, o'g'rilar o'tiribdi. O'g'ri boshi aytibdiki, bu kelayotgan odam ham bizdan. Nimaga bizdan? Chunki o'g'rining oldiga o'g'ri keladi. O'g'ri mahallasida boshqa to'g'ri odam yura olmaydi axir. Bu bizga kelyaptimi? Demak, bu ham qobiliyatli o'g'rilardan bu. Boribdi podshoh, podshohning bilmaydi. O'g'rilarni ichiga kirib o'tiribdi. Shunda gaplashib o'tirishib, "Sening ham qobiliyating bormi? Sana qobiliyatim bor. Sizlarning nima qobiliyatinglar bor?" desa bittasi aytibdiki, "Men" debdi. "Xazinaning qayerga yashirilganligini bilaman" debdi. Ikkinchisi aytibdiki, "Men
Men. Hazine yaşadılgen cayını kursatsan, onun divarlarını teşip içkerge kralıyım ben dedi. Üçüncüsü etti ki, men hazineni cayını kursatsan, cayını teşip versen, hiç kimse bildirmezsen opçuk alayım ben dedi. Törtüncüsü etti ki, men dedi, karanlığıda bir martta tikilgen adamımını umurbat esten çıkarmayayım ben. Daim onu tanıyım ben. Kayırdı kursam tanıyım ben dedi. Keyin padişahke, padişahın bilişmeydi. Senin hem hünerin var mı? Ha hünerim var. Nima hünerin var dese. Men dedi. Adamlar dar asılge kese asılgeni. Kolum bilen şundak kısam dardan azat kıvaralıydıgen hususiyetim var benim. Ha senin hem hususiyetin yakşıyken bizge kerek bulasan. Bugün keç kurun. Biz padişahın hazinesine düşemiz. Biz bilen şeylik bugün. Boptu deyip. Uyga ketibdi, hammasi damog'ini ketgan. Podshoh hodisalardan hammasidan o'zi shaxsan xabardor bo'lganligi uchun soqchilarni qo'yib o'g'rilarni hammasini tutibdi. Tutib hammasini dorda tagiga olib borib, kubba kunduzi xaloyiqni chaqirib, dorga osishlikka buyruq beribdi. Shunda haliga 4-chi shaxs. Men qorong'ida ko'rgan odamimni umrbod taniyman. Hech qachon esdan chiqarmayman degan bola yigit podshohga tikilib yaxshilab qarab, "Ye, bu kechagi biz bilan birga o'tirgan odam-ku. Sen xazinani topding. Sen xazinaning devorlarini teshding. Sen xazinaning qayerdaligini olib chiqishlikka harakat qilding. Men mana odamlarni tanib podshohni ham tanidim. Endi ey podshoh, salom o'zingni hunaringni ko'rsat. Qo'ling bilan bir ishora qilgin, bizlarni dordan ozod qilsin. Ko'raylik hunaringni" debdi. Deganda podshoh u odamning, o'sha odamning bir yuz ko'rib tanib qolganda shu xususiyatining evaziga, muhabbatini evaziga qo'lini ishora qilib dor ostidagi odamlarni ozod qildi. Deydilar, bu masnaviylarda keladi bu. Masnaviylarda keladi. Jaloliddin Rubiy misollarida keltirganlar vallohu alam. Buning misoli ibrat misoli. U qorong'i kecha dunyo bu. O'sha dunyo. O'g'rilar biz. Biz nimanidir o'g'irlab yashayapmiz. Umrimizdan o'g'irlayapmiz. Sog'ligimizdan o'g'irlayapmiz. Obro'yimizdan o'g'irlayapmiz. Hayotimizdan o'g'irlayapmiz. Amallarimizdan o'g'irlab, o'g'rilik qilib yashayapmiz biz. Bizning oramizda shunday insonlar borki, bir tun tahajjudda turib, Allohning roziligini topib olgan odamlar bor oramizda. Bizning ichimizda yurgan odamlar bor. Ular har qanday vaziyatda Allohning roziligini esdan chiqarishmaydi. Qayerda bo'lsa Allohning roziligini topa olishadi. U haligi odam. Bir kechqurunda ko'rgan odamimni hech qachon esdan chiqarmayman degan Allohning do'stlari, valilarining misoli u. Podshoh Robbil alamin misolidir. Biz shunaqangi do'stlarga muhtojmiz. Bir ko'rganda tanib qolib tahajjudda Allohning roziligiga mazhar bo'lib qolib, Allohning roziligiga erishib qolib, dor ostiga borganimizda. Jahannam eshigining oldida oyoqlarimiz qaltirab, hukmga uchrab turgan paytimizda shunday avliyolarga muhtojmiz. Allohni tanigan zotlarga muhtojmiz. Ey Parvardigoro, bizlarga najot bergin deb duo qilsa, duosi ijobat bo'ladigan do'stlarga muhtojmiz. O'sha do'stlar Allohning do'stlari. Payg'ambarlar, siddiqlar, ulamolar, shahidlar. Allohni tanigan zotlar o'shalar.
O'g'rilar e'tibor bering. O'g'rilar yangi kelayotgan odamni o'g'ri deb bilishyapti. Nima uchun? Chunki o'g'rining mahallasiga o'g'ri keladi. O'g'rilarning jamoasining ichida o'g'rilar yashaydi. E'tibor bering shu fitnachilarni hammasini. Bir xil jamoat. Chunki mahallasi bitta bularni. Biz Allohning do'stlariga do'st bo'lishligini harakatda bo'lishimiz kerak. Allohning do'stlariga hech bo'lmaganda muhabbat qo'yishimiz kerak. Chunki o'zimiz najot topolmay qoladigan kunlarda ularning duolariga muhtojmiz axir. Bu dunyo abadiy emas. Abadiy emas. Har kuni qabr bizni chaqirib turibdi. Oy navbat senga, oy navbat senga deb turibdi. Har kuni, har daqiqa. Qaysi amalimiz bilan Allohning huzurida hozir najot topa olamiz deymiz hozir. Qaysi amalimiz bilan? Alloh taolo o'zi najot bersin. Bismillah. Hasanboy Erkinov degan birodarimiz molni sun'iy urug'lantirish joizmi debdilar? Albatta joiz. Albatta joiz. Bismillah. Xo'p, Farhod Halikov degan birodarimiz, assalomu alaykum. Men chet elda o'qiyman, nafsim qiynamoqda, uylanishni o'ylab turibman, zinodan saqlanishlik uchun ota-onamning roziligini olishim shartmi? Agar ko'nishmasa-chi, zino qilishlikdan qo'rqaman debdilar. Uylanishlikda o'sha zinodan qo'rqsa, vojib bo'ladi uylanish, ota-onaga tushuntirish kerak. Albatta, ota-onaning roziligini olish yaxshi, afzal amal hisoblanadi. Endi ota-onaning roziligini misol uchun orzu havas deb aytadi ba'zilar, to'y qilishim kerak edi, sen undoq qilsan, sen bundoq qilsan degan gaplar bo'lsa, unday gaplar bilan inson haromga tushib qolishligini to'g'ri emas, oldini olish kerak. Tushuntirish kerak, bu vaziyat halol bilan harom chegarasining o'rtasida turganligi uchun tushuntirish kerak. Ota-onaning roziligi bilan bo'lsa, albatta barakotli, chiroyli bo'ladi. Inshaalloh tushuntiring, tushunadi ular ham. Zino qilishdan qo'rqishingiz yaxshi. Uning boshqa sabablarini ham qiling, roza tutib yuring ko'proq. Keyin ko'zga ehtiyot bo'lish kerak. Juda ham ko'zga ehtiyot bo'lib yurish kerak. Zinoning davoiylari bor, chaqiruvchilari. Zinoga targ'ib qilib turadigan narsalar bor. O'sha ko'z eng xatarlisi ko'r. Sufi Alloyor bobomiz aytadilar, rahmatulloh, qaroring qo'ymasang eltib qaroring, olur shayton zimomu ixtiyoring deydilar. Qaroring qo'ymasang, ya'ni qarayverishlikni to'xtatmasang, eltib qaroring, azmi qaroringni eltib yuganingni shaytonning qo'liga topshirib qo'yadi bu ko'z. Barcha ixtiyoring shaytonning qo'lida bo'lib qoladi keyin. Bir marta tikildingiz, o chiroyli ekan. Ikki marta tikildingiz, uchinchisida u sizni nafsingiz shaytonga qul bo'lishi boshlaydi. Bu mavzularda yana
buzuq kinolarni ko'rish insonni zinoga chorlaydigan eng katta yomon omillardan. Mutlaq ko'rishlik to'g'ri emas. Ba'zi toifalar chiqqan muboh deb. Noto'g'ri muboh emas, harom. Haromga eltuvchi vositalarning barchasi harom bo'ladi. Ado qilishlik vojib bo'lgan amalga eltuvchi amallar ham vojib bo'ladi. Haromga eltuvchi amallar ham harom hisoblanadi. Shu yomon buzuq kinolarni ko'rmaslik kerak. Ochiq-sochiq shunaqa narsalarga qarayvermaslik kerak. Roza tutish kerak. Ko'p zikr qilish kerak, istig'forni ko'paytirish kerak. Keyin inson o'zining hissiy va shahvoniy quvvatlarini iloji boricha ilmga urish kerak. Bu ma'lum bir malaka bilan isbotlangan narsa. Al-ulama'ul uzzab degan alohida kitob bor. Ulamolar uylanmay o'tishgan ulamolar o'tgan tarixda. Uylanishmagan, ayolga nima, ayolga qiziqishi bo'lmagan deysizmi? Bo'lgan. Lekin ularning qiziqishlari ilmga ayoldan ko'ra ortiq o'tib ketgan, oldinda yurgan. O'zi ulamolar ancha baquvvat bo'lishadi. Ulamolarning ayollarga bo'lgan ehtiroslari asli boshqalarnikidan kuchli bo'ladi. Lekin ulardagi ehtiros ilmga kuchliligi uchun ayollarga bo'lgan ehtirosdan ustun turadi. Ba'zi o'rinlarni misollari bor. Imom Navaviy rahimahulloh uylanmay o'tganlar. Ibn Hajar rahimahulloh uylanmay o'tganlar. Ibn Taymiya rahimahulloh uylanmay o'tganlar. Imom Buxoriy rahimahulloh uylanmay o'tganlar. Mana shunga o'xshagan katta-katta zotlar, bo'ydoq ulamolar degan kitob bor axir. Nima qilishgan ekan shular? Bu paytda cho'rilar bo'lgan, undan-bunda degan gaplar bor. To'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin, vaziyat to'g'ridir, lekin ularning maqsadlari, irodalari, harakatlari bunga o'xshagan narsalarga, ya'ni bu asli sunnat, buni ular sunnatni inkor qilib uylanmagan emas. Ularning xizmatlari uylanishlikka vaqt qo'ymagan, ya'ni ulgurishmagan. Hech narsa qilmagan odam boshlanadi o'ylash, fikrlash. Siz bir narsa bilan mashg'ul bo'lsangiz, bir narsaning orqasidan muhabbat bilan, g'ayrat bilan harakat qilsangiz, narigi narsa esdan chiqadi. Kechqurunda bu har xil buzuq turli narsalarni ko'rib o'tirgan odamlar bekorchilikdan o'tirishadi. Bekorchilikdan boshlanadi unaqa gaplar. Shuning uchun sabablarni qiling. Alloh taolo sizni ko'zingizga ham iffat bersin. Behzod Saidbekov degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Turkiyalik Fathulloh Gulen haqida ma'lumot bersangiz. U ahli sunna olimlaridanmi? Kitoblarini o'qisa bo'ladimi? Nurchilar va Sulaymonchilar firqasi haqida ham ma'lumot bersangiz debdilar. Fathulloh Gulen nomi bilan mashhur bo'lgan Turkiyada ahli ilm zotlardan bir kishi bor. Hozir Turkiyada emas, Amerikada, Pensilvaniyada yashaydi u kishi. Bu kishi ham uylanmagan. Bu kishini xizmat nomi bilan jamoasi bor. Xizmat nomi bilan ataladi ko'proq. Nurchilikka aloqasi yo'q. Bizda ba'zi o'rinlarda o'sha xizmat jamoasini nurchilikka bog'lab, nurchilar degan tushuncha bilan radikal tushuncha bu qilib turli xil tushunchalarni berib yuborishgan, lekin asli ideologik ma'noda Fathulloh Gulen harakati nurchilikka aloqasi yo'q. Nurchilik Said Nursiyning harakati hisoblanadi. Said Nursiyni Fathulloh Gulen yuzma-yuz ko'rishmagan. O'sha Said Nursiyni alohida dahriy ideologiyaga qarshi ta'limotlari bor. O'sha ta'limotlar
Türkiye'deki müstakillik davrları, yani Osmanlı hilafat tüketilip, oradaki Türkiye'nin müstakilliği ilan kılınıp, parlament bilen Türkiye'nin Atatürk başkarışı başlayanda, Türkiye'ye komünistik tüzümünün dernekleri kırışı başlayan. Komünistik tüzüm derneği deydi. Yani upayette milliyetçiler, gayeler, milli gayeler bilen devleti devam ettiremiz degen çünçenin etrafı da komünizm gayesi bilen kirgen Che Guevara'çılar ham bugün. Misal için deylik bu Aziz Nesin'e okşagen ziyaliler şu dahrilik sistemasını Türkiye'ye kiritişlik üçün can küydürgen adamlar. Aziz Nesin'in üçte oğlu var, hamas dahri. Dahri adamlar. Şu gayelerge ideolojik cihattan Said Nursi'nin kitapları, düşünceleri zor cevap bergen. Yani sindirip taşagen bularını. Uşa davurlarda Türkiye'ye gaye manasında kirib barolmagan komünistler. Pul bilen kirib barışken, terör kılışken, dernekler kılışken, hareketler kılışken. Lekin uşa Said Nursi'nin davomchilari, şagirdleri, talebeleri, Risale-i Nur degen kitabı var. Şu Risale-i Nur'nu şarkı başkan arsaları bilen ularını şu dahrilik düşüncelerine barham verişken. Bunlar arası da indi Fethullah Gülen'nin hareketi siyasi hareket. Siyasi manadaki hareket. O özü ilimli adam. Bazılar hafızdan deydi o kişinin. Hafız manası, hadis manasıdır. Lekin siyasi düşüncedeki insanlar, cemaası dastlab uşa özel ne başbakanlık davrida juda katta imkoniyatlarga ega bo'lgan. O'zal O'zbekistonga ham kelgan o'sha paytlarda, Qirg'izistonga, Tojikistonga, Qozog'istonga, Turkmanistonga juda ko'p joylarga borib, Fatqulloh Gulenning xizmat harakatiga rasman ruxsatlarni olib bergan. Dunyoda 160 ga yaqin davlatda maktablari bor. Bizda maktablar tugatilgan. Yana ba'zi joylarda tugatilyapti hozirgi kunlarda. Siyosiy maslak sifatida qaralganligi uchun maktablar tugatilgan. Turkiyaning o'zida bugungi kunda eng katta muxolifat kuch sifatida qaraladi. Parallel davlat deb qaraladi. FETÖ terror tashkiloti deb e'lon qilgan Turkiyaning o'zi. Turkiyada bo'lgan yaqin o'tgan yillardagi davlat to'ntarishida Fatqulloh Gulenning qo'li bor degan da'vosi bor. Turkiyaning bugungi hukumatining da'vosi. Aniq qo'lma-qo'l, yuzma-yuz dalillari bo'lmasa-da, lekin Fatqulloh Gulenga simpatiyasi bor harbiylar tomonidan amalga oshirilganligi aniq. Fatqulloh Gulen bu narsalarni men qilmaganman, buyurmaganman deyapti. Amerika buni himoya qilyapti. Turkiya qayoqqa borsa uning maktablarini bekitish, unga tegishli odamlarni berishligini so'rayapti. Siyosiy o'yinlar ya'ni. Fatqulloh Gulenning Pensilvaniyaga borib joylashishligidan oldinroq bu PKKning APO degan boshlig'i bor. Abdulloh O'jalon deydi uni. Abdulloh O'jalonni Belgiyani qattadir ushlab olib kelishgan. Ya'ni Amerika bergan milliyatchilar u paytda boshlig'ida, ya'ni Turkiyaning iqtidorida edi. Olib kelishib e'dom qilishmoqchi, o'ldirmoqchi bo'lishdi, lekin qoldirdi. Bugungi kunda APO ichkarida o'tiribdi Turkiyada. APO deydi Abdulloh O'jalon. Bu PKKni bugungi kunda PKK PYD tashkilotlarining lideri hisoblanadi, kommunist bo'ladi. O'sha yuqorida aytganimdek kommunistik tashkilotlarning yopilanmasi deydi, nima? Tashkilotlariga lider hisoblangan. Hozirgi siyosiy tushunchadagi odamlar aytadi, Amerika APO'ni berib Fatqulloh Gulenni oldi deydi Turkiyadagilar. Fatqulloh Gulenning o'zining da'vosiga ko'ra siyosiy narsalarga aralashmaymiz deydi. Hiç joyda siyosatga qarshi chiqmaymiz deydi. Har doim bunaqangi darba, ya'ni inqiloblarga qarshimiz deyishadi. Ilmiy faoliyatlari juda keng.
160 deyapmiz ki 160 ga yaqin davlatda maktablari bor. Bular Afrikaning eng og'ir joylariga borib ham xizmatdan bosh tortmagan odamlar. Shunaqa ta'rif qilishadi. Bir odamni chaqirishsa chiqib kelar ekan. Kovushda chiqib keladi misol uchun. Sizga junglida xizmat bor, o'sha yerda madrasa ochish kerak desa, ortasiga qarab qiyomatda ko'rishguncha deb oilasi bilan xayrlashib ketaveradi junligacha. Shunaqa ixlos bilan tarbiya qilingan, shunaqa qobiliyatli odamlarni. Haqiqatda borib o'sha joylarda xizmatlar ham qilishgan. Umumiy xulosa ularning kitoblarini o'qish joizmi, yo'qmi? Siyosiy ma'noda Turkiyada o'qisangiz, sizni uchrasa hozir qamashadi. Turkiyada bo'lsangiz. Chunki juda ham katta o'rtada mujodala bor. Turk hukumati Recep Tayyip Erdo'g'onning harakatiga ko'ra ular xiyonatchi, terror tashkiloti deb hisoblanadi. Lekin avvaldan eskitdan 40 yillik tashkilot bu. 40 yildan beri farzand o'qitadi, bola avlod yetishtiradi, millatning ich-ichiga kirib ketishgan deyishadi. Hatto o'sha MIT degan tashkilot bor, MITni ichlarigacha. Hatto eshitish moslamalarini shu Recep Tayyip Erdo'g'onning oilasidagi so'z suhbatlarigacha ham eshitadi, Fathulla Gulen eshitadi deb da'vo qilishyapti bular. U yoqda uni albatta rad qilish, inkor qilish bor. Xullas siyosiy tushunchalar, holatlar. Fathulloh Gulen uylanmagan. O'zi qori hofiz, Qur'onni qorilaridan dastlab masjidda imom bo'lib suhbat boshlagan. Juda katta chuqur ilmga ega ekanligini barcha e'tirof qiladi. Nutq madaniyati juda oliy saviyada. Bitta katta universitetga, ilohiyot universitetiga jumaning imomini olib kelib suhbat qildirishadi. 2 soat suhbat qiladi universitetga kirib. 2 soat suhbatda falsafa fanlari doktorlari, pistonchilar, palonchilar, falonchilar o'tirgan joyda 2 soat suhbat qilib 5000 o'tirgan odamni ko'chaga chiqib orqasidan ergashib masjidga olib boradigan odam. Kant desangiz Kantdan gapiradi. Nietzsche'ni jigarigacha biladi. Ozarbayjon adabiyotini gapirsangiz xohlagan she'rini gapirib beradi. O'zbek adabiyotini gapirsangiz Navoiydan aytib beradi, sharhlab beradi. Shunaqa qobiliyatli odam. Yoshi ham hozir anchaga borib qoldi odamni. Yana qaytib aytaman, siyosiy figuraga aylanib qolgan bugungi kunlarda. Yaxshimi yomonmi, men uni bilmayman. Men ta'rif berishlikka ojizman. Turkiya siyosati bugungi kunning dunyo siyosatining markazi hisoblanadi. Suriyada, Iroqda bo'layotgan janjallarning hammasi Turkiya uchun qilinyapti. Fathulloh Gulen hozir Amerikada, Pensilvaniyada, juda katta joy, hatto uni Amerikaning maxsus xizmatlari himoya qilib qo'riqlaydi uning joylarini. Lekin u odam aytadiki, Fathulloh Gulen aytadiki, bitta jiketimdan boshqa narsam yo'q deydi. Mulki yo'q ya'ni odamni. Xizmat uchun dunyoga keldim, shu xizmatda yuraman deydi. Herkul.org degan sahifalari bor. Herkul.org. Ya'ni bularni bilib o'rganib qo'yishlik bizning vazifamiz. Qattan bilasiz, savol bersa darrov javob beryapsiz. Savolga tayyorgarlik qilganmisiz deydi ba'zilar. Yo'q, men bilgan narsalarni ko'pincha so'rab qolishadi. Bilmagan narsamiz ko'p, odamlar bilganimizni so'rab qolishadi. Nurchilar bu hali aytganimizdek Said Nursiyning tarafkashlari Risolai Nur o'qiydiganlar. Bu jamoat Turkiyada hozir ham bor, rasmiy jamoat. Ular e'tiborda, ya'ni bugungi kundagi Turkiyaning hukumatining iqtidoridagilarni g'azabiga uchramagan jamoat nurchilar. Sulaymonchilar ham bor, tasavvufga ko'proq e'tibor bergan jamoat Sulaymonchilar. Turkiyada darnaklar deydi, juda ko'p. Bunaqa narsalar bor. Kechasi bilan suhbatlar, zikrlar, ilmi hol, ilm maydonlari, markazlari aylanib yurishibdi. Turkiyada yevropalashib ketgan ko'p buzuqchilikka ham sharoit ko'p. Shundan tashqari ilmga ham sharoitlar yaxshi. Xullas, xulosa qilib aytganda Turkiyaning siyosati xilofat tugatilgandan keyin barcha xilofatga bog'liq bo'lgan
cemaalar cemaa sıfatı da acirap çıkışken. Cemaatlar deydi. Süleymançılar cemaası, Nurçular cemaası, Fethullahçılar cemaası, yine Mahmud Efendi'nin cemaası var. Türlü bir nefes. Aczimendiyeler var, aczimendiyeler. Mahmud Gürses mi yok? Mahmud Gündüz degen adamın cemaası. Kadri tarikatının asosçılardan, o'sha tarikatning davomchilaridan ya'ni jahri zikr qiladiganlar. Turkiya juda qaynoq joy. Bu narsalar o'sha xilofatdan keyingi ummatni jamoatlar bilangina asrab qolamiz degan tushuncha bilan qolishgan siyosiy elitalar. Masalan, hozirgi kunda iqtidorda siyosatda AKP o'tiribdi. Ikkinchi o'rinda MHP bor. Milliyetçi Halk Harekatı Partiyası. Avvallarları MHP asasen mafiyanı başkalardı. Mafiya. Uşa Abdullah Çatlı namı bilen meşhur mafiya çetesi var. Bu çetedeyimiz ben çetede biraz koparlığa yapardım. Türk'le iş sahibi oladı benden. Bu mafiyanın içi de yürgen davlatın adamı bugün, Abdullah Çatlı, Milliyetçi Halk Partiyası'nın asosçılardan bu. Ürkücüler deydi. Onların şiarları bu. Buğru yani. Buğru'nun simvolu ürkücü deyişleri. Yani ne deydi? Uğurlayıcılar yani. MİT, Milli İstihbarat Teşkilatı. Türkiye'deki en ciddi teşkilat. Türkiye'nin her kanday cilavını üşlep tutturgan teşkilat. Şu Milli İstihbarat Teşkilatı Abdullah Çatlı'nı mafiyanı içine kırıtıp bütün mafiyanı Türkiye'nin siyasetine hizmet kıldırgan. Bu Polat Alemdar kinası aynen Abdullah Çatlı'nın analigi sıfatta olingan. Polat Alemdar Abdullah Çatlı'nın obrazı, kinodagi obrazı. Frans tilini bilishligi, karateni yaxshi bilishligi, chetda o'qib kelgan bo'lishligi, hamma-hammasi turli holatda. Kinoni juda ko'p obrazlari aynan o'sha Abdulloh Chatlining atrofida aylangan milliyatchilarning mafiya guruhlariga aloqador bo'lgan. Juda katta pulga ega bo'lgan, mafiyachilardan pul olgan, narkobaronni boshqargan, qurol-yarog'ni boshqargan va ular nima qilgan? Mana shu PKKni o'ldirgan ko'proq. Ya'ni ateistlik, dahriylikni targ'ib qiladigan, masalan, O'r Mumchi degan bir yozuvchi bo'lgan. O'r Mumchi. U dahriylikni targ'ib qilganligi uchun buni otib ketishgan. Shu otganlarni Abdulloh Chatlining komandasi deyishadi. Hatto shunaqa ajoyib hodisalar bor. Turklar haqida bekorga siyosat katta rol o'ynamayapti, o'ynamaydi. Turklar tagi biz o'zi asli bizdan borgan turklar. Ertug'rulni ko'rayotganlar buni yaxshi biladi. Kaynak halkımız, mart halkımız yani. Martımız köp. Bu Kokon'daki erkinle etme yapmıyorlar. Onlar martmaz onlar. Ben hakiki martlarını edeyim ben. Bunlar ne kıladı? Öyle, üç kişi, tör kişi maslahat kılışıp Türkiye'de. Rim'e barışıp İtalya'ya. Roma'ya barışıp Papa'nı atışıyordu. Mahmud A. Mahmud Ağa. Ağa mıdır? Şu atadır. Papa'nı. 30-32 yaş balalar. Papa'nı atadır. Onun orası da aynı çeken var. Türk atadır. O, o şey Papa'nı atken bale Mahmud Ağaç'a. Ağaç'a. Atken şu Mahmud Ağaç'a Abdullah Çatlı'nın kolundaki eleman. Abdullah Çatlı'nın büyüdüğü bilen bugün benim tahminim hem okuyan halatlara göre. Lekin şu derecede abarış edildi ki onu abarıp sorak sorak ilişken de o şey merkez, Papa'nın merkezine Germaniye'nin mahsus hizmetleri, Belgiye'nin mahsus hizmetleri, KGB'nin, Rusya'nın mahsus hizmetlerini düşmanla uğraştırıp koyuşadı, Türk kişi. O koyu varken hazır trik Türkiye'de geldi, umurbat kamal genedi.
Papa onu aldı gekirip Hristiyan bol dedi, bulmadı. Maşınaka vakiyeler, ular uşa milliyetçiler. Türkiye'nin hükümeti uşunakangi milliyetçiler bilen, cemaatler bilen bugünge kadar yetip geliyordu. Hadir indi AKP bir kança siyasi küçüğe ege buldu, neçi yıldan beri. 2002'de iktidarga oturgen bulsa, 2018 neçi Mart'ta YouTube çıktı. Hadir siyaset uşunakangi biraz karmaşık. Allah Ta'ala özü Müslümanlarga manfaatli işlerge nasip kısın. Sharofiddin Hamidov degan birodarimiz. Assalomu alaykum birodarlar. Kechagi suhbatda musofirlik masofasi haqida savol bergandim. Xo'p, o'qishga vaqt yetmay qolgandi. Bugun javob beriladimi? Kechroq xabar topdim suhbatdan debdilar. Musofirning masofasi 3 kunlik yo'l. 3 kunlik yo'l. Bu qanday desa, ertalab Bomdodda o'qigandan keyin peshingacha yurib peşinden kim biraz uxlab, dam alıp, yana azgını yürüp, şam geçe yürəsiz. Şu bir küllü mesafe şu. Kud düşünəkən mesafadan 3 gün yürsəyiz, kança geyti balasız. Bana şunu 3 küllük yol deydi. Biz onu ölçəb, oturup, özümüz belgiləşimizden kutkarıp, fukahalarımız onun kilometrları geçe ölçəb koyuşken. Tağlık yolda, su yolda, ve kuruk tekisi yolda 3 xil bo'ladi. 81 kilometrdan boshlanadi masofa. 81 kilometrdan. Bu tog'lik yo'l bo'lsa, suv yo'lida 93 kilometr. Misol uchun, ba'zilar 100 kilometr desa, u tekis yo'lda. Misol uchun, mashinaga o'xshagan narsa, lekin 81 kilometrdan boshlanadi. 81 kilometrlik yo'lga safar maqsadi bilan chiqsangiz, musofir hisoblanasiz. Abdulbosit Abdufattayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum domlar. Nimaga bular sizga tosh otishdan bo'shamaydi? Kechayam bir ayol kishi sizni haqorat qilyapti. Bularga nima foyda domla? Shuni tushuntirib bera olmaysizmi? Ularga menimcha foyda yo'q. Bilmadim. Yaxshi ko'rishadi menimcha. Qosh ko'zimga ishqvos bular. Yana nima deb qo'yishadi? Min sahifamga kelib menga buyruq qilishadi. O'zingiz sahifangizda yozing, o'zingiz sahifangizda bemalol. Qiziqligi o'zlarining sahifalarida ham bizni reklama qilishyapti, xolos. Xo'p, men o'zimni mevali toshman, shunga menga tosh otishyapti deyishdan hayo qilaman. Hali mevam bormi yo'qligi menga o'zimga o'zim baho beradigan vaziyat emas. Suhbatlarni qilyapmiz. Keskin gaplarimiz bor. Bir de aytchilar bilan kelishmayapmiz. Haqni ba'zi gap paytda mulohaza qilmasdan gapirib yuboryapmiz. Ba'zan xato gapirib yuboryapmiz. Xatolarimiz uchun tanqid qilayotganlarning Alloh umrlarini uzoq qilsin, Alloh ularga rahmat yog'dirsin. Xatolarimizni o'nglashimiz uchun yaxshi foyda bu. Bizni bilmasdan turib o'sha Mirquruqqa o'xshagan, mana bu Qo'qondagi Erkin va uni turmush o'rtog'i Rahimga o'xshaganlarning gapi bilan ta'sirlanganlari ham bor. Bular bilmasdan ta'sirlanib qolib, bizga nisbatan ularning ta'siri ostida tosh otishadi. Keyin suhbatlashishyapti, bizning shaxsiy qutichamizga yozishyapti, uzr ma'zur aytishyapti. Xato qilib biz bilmabmiz. Ba'zilar telefon qilishyapti hatto. Ba'zilar kelishyapti. Uzr so'rab bizni kechiring. Shundoq deb biz deyishyapti. Bunga o'xshagan jamoa birodarlarimizning hammasini uzr aytishlari sharti bilan, ya'ni o'zlari pushaymon qilishlari sharti bilan kechirdim. Kechiraman men. Hech qachon ularga shaxsiy adovat qilmayman-ki men. Menga nima kerakki bor shaxsiy adovatni? Qilayotgan ishimda dehqonchilik qilib men kartishka ektiryapman agaratimga. Yo'q. Din uchun gapiryapmiz, musulmonlar uchun gapiryapmiz. Manfaat alhamdulillahi robbil alamin. Xato qilib qo'ysak astagfirulloh robbil alamin deyapmiz. To'g'ri topsak Allohu akbar deyapmiz, subhanalloh deyapmiz. Ishimiz shu bizi. Dunyoni aytyapmiz, vaqtinchalik o'tamiz, ketamiz, hisob-kitob hali oldinda. Alloh o'sha kunda yuzimizni yorug' qilsin. Alloh o'zining do'stlarini yuzini taniydigan zotlardan qilsin. Shuni harakatdamiz. Endi uchinchi toifa bor.
ularının butlarını sindirip koyganımge menden hata. Meşe Mirquruqqa okşagan Mirquruq bizden aldığın Hazreti Şeyh Muhammed Sadık Muhammed Yusuf Rahimahullah'a kança taş attı bular. Kitapları fakat hayz hakkıda halas deyip taş atı yaptı. Hazretke ki taş atı yaptı mı bizge atılı yapken taşları aslında fahir o. Elhamdülillah deyimiz. Çünkü taş atılgen tarafta Hazret var yani. Biz doğru tamamdayken biz şu manada. Rahim kim? Hiç kim. Hiç kimligiden azar çekken bola. Kimsesizligiden azar çekken bola. Kimsesiz bola. Hasad bilen yine hayat geçirdi. Sahifesinde bir armatta kurduylar mı? İslam'a, dinge, şeriyetke faydalıyla bir nersene. Eğer mabada faydalıyla bir nersene kursaylar, az günü kütünler onu tahaması çıkadı. Neme üçündür kıyam buladı onu. Mesela Rumal hakkında bir makala koydu. Ha? Az günü peyttenken, özünü bir cahaya çakırışkenken, ben Rumal hakkında narsa koyuyordum ki, menge yordan biriyler deyip, uşanın tane kılıp, uşa arkalı hareket kılı yaptı. Neme ki? Tamegir adamlar. Umma Abdulaziz degan kampir bor. Ilonning yog'ini yalagan kampir. Omonatga xiyonat qilgan kampir. Shular tosh otadi. Nimaga omonatga xiyonat qilganligini men bechora bilib qolganman. Bilmasam bo'lar ekan, menga do'st bo'lib yuruvdi shu. Bilib qolganligim uchun menga tashlanyapti. Omonatga xiyonat qilgan ilonning yog'ini yalagan kampir shu. Atrofida yurganlar, ko'zingizni ochinglar. Bilmasdan yurgan bo'lsanglar, o'zingizni uzoqroqqa tortinglar. Tortinglar ha. O'shalar ya'ni. Eng meni hayotimga haligi ko'pchilik tarixda bilgan, bir yillik tarix mobaynida bilgan bir yomon axloqli odam ham bor. U ham turli xil profillarni ochib olib, meni g'ashimga tegishga harakat qilyapti. O'zining baxtsizligini belgitishlik uchun men baxtliman deb yozib yuribdi hamma joyda. Baxtli odam men baxtliman deb yozmaydi. Chunki ehtiyoj yo'q. Baxtliligimni aytishimga ehtiyoj yo'q, chunki men baxtliman. Baxtli bo'lganim uchun nima qilaman aytib buni baxtliman deyishga. Men baxtliman degan odamga bir qarab qo'ying, nimadir bor odamda, baxtida kamchilik bor uni. Korkmayımız degan guruh bor u, hamma qo'rqoqlar o'shatdi. Nimaga qo'rqmaymiz deyish shart emas qo'rqmaydigan odamga. Qo'rqadigan odam aytadi qo'rqmayman deb. Ya'ni baqirishlikka ehtiyoj yo'q. Qo'rqmayman deb yozib e'lon qilishga ehtiyoj yo'q. Shunga o'xshab u shunaqalar tosh otyapti. Mevalimizmi, mevasizmi bilmaymiz. Lekin to'g'risini aytsak, ba'zilar bizga shu ichidan bir narsasi bor, ya'ni o'zim bilan gaplashsa, suhbatlashsa, unaqa narsasi yo'qolishi kerak. Suhbatlarda ularning butlarini sindirib qo'yganligi uchun jahllari chiqyapti. Mayli, yaxshilik bo'lsin. Azizxon Sharipov degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Ba'zilar it sotish mumkin emas deyishadi. Shu to'g'risida aytib bersangiz debdilar. Oldindan rahmat. It sotish joiz. Chunki Qur'oni Karimda ovchilik to'g'risida oyati karima bor. Sizlarga Alloh o'rgatgan, ta'lim bergan mukallib, ya'ni itlarga ovchilikni o'rgatishlik to'g'risida Alloh sizlarga ta'lim bergan yo'l bilan o'rgatgan itinglar olib kelgan taom halol. To'g'risida oyat bor. O'sha oyatga ko'ra, demak, itlarni ovchilikka tarbiya qilish joizmi? Joiz, demak, itlarni sotish joiz bo'ladi. Bu sohaga yo'l bor, Qur'oni Karimda oyat bor. Endi it boqish masalasi alohida mavzu. Alohida qilib, tovog'ini, idishini alohida qilib, o'zingizni yeydigan narsalarga aralashib ketmaydigan qilib boqishlikka joiz qo'riqchi ma'nosida. Huda behudaga boqsa
Men iktene kelben fakat habita ameluhu degen hadis var. Kim it saklasa amelleri habata buladı degen. Bunu habata buluşluğunu ben sizge sebebini aytaman. Taharat kılınadı. Taharat kıladigan idişingizge it digip koysa kıgen, unga kuygen suyu is necas buladı. Necas su taharatını utkazmaydı. Taharat bu meydi. Taharat bu meydi. Taharat bu namaz bu meydi. Bitti misali. Bunu kuşakan misallar köp. Şunun için itni bakışlıkın şartları var. O şey şartlarına muvafık olsa bakış caiz. Şartlarına muvafık olsa satış caiz. Satıp alışan caiz. Çöpallar misali için üyünü korukçuları, malum bir cayının garajını korukçulaşı, avçılık için böyle diyen itler. Bunların satış, saklaş, şaravetine kadar bakış caiz. Nodir G'aniyev degan birodarimiz. Assalomu alaykum ustoz. Namoz o'qiganimda xayolim ketadi va tezda o'zimga kelib chalg'imaslikka harakat qilaman. Shu xayol ketganda namoz buziladimi? Javob uchun rahmat oldimdan debdilar. Yo, namoz buzilmaydi. Xayol ketsa namoz buzilmaydi, lekin o'sha xayolingizni buzmasdan yana o'zingizga kelishga harakat qilishingiz, namozda turganingizni eslab turishingiz yaxshi fazilat. Yaxshi fazilat. Shunda davom eting, lekin namoz buzilmaydi. Assalomu alaykum debdilar. Asadulloh Qudratulloh degan birodarimiz. Sog' inson tahajjudga turgan inson tayammum bilan namoz o'qisa bo'ladimi debdilar. Suvga qodir odam tayammum bilan namoz o'qimaydi. Tahorat bilan o'qiydi. Suvga qodir, sog' inson demak tayammum bilan o'qib tahorat qiladi. Ikkinchi savol. Ana shu inson o'zi tahorat qilishga yaramasa, ya'ni o'zi mustaqil tahorat qila olmaydi, kasal, u tahajjud o'qimoqchi bo'lsa, u kimnidir uyg'otishi kerak. Inson tayammum bilan o'qisa bo'ladimi tahajjudni? Javob uchun tashakkur, qiyomatda o'z bo'lgan zotlardan oz bo'lgan zotlardan qilsin debdilar. Kasalligi suvga qodir. Ya'ni qodiru suv tekshsa kasalligi cho'ziladigan kasallik bo'lsa tayammum qilib o'qiyveradi. Lekin kasal suvga qodir, suvni tahorat qildirib qo'yadigan odam yo'q. Bu odam tayammum qilmaydi, tahorat qilish kerak. Kimnidir uyg'otsa uyg'otib, tahorat qildirtirib qo'yish kerak, keyin o'qiydi. Suv bor, suvni olishlikka imkoniyat bor, vaqt chiqib ketish ehtimoli bor. Tayammum qilib o'qiydim desa yo'q. Vaqt chiqib ketsa ham tahorat qilib o'qiydi. Chunki suvga ojizlik yo'q u yerda. Tayammum shartlarida bular alohida keltirilgan. Halilullah Jurahonov degan birodarimiz, domla qachon Minor masjidiga qaytasiz debdilar. Ish ma'nosida Minor masjidiga qaytish ehtimolim ham ko'p. Hozir boshqa bir joyga rasman ishga kirdik. Biroz mas'uliyatliroq, biroz nima ma'noda gapirsak bo'ladi. Xullas sivilizatsiya markazida jiddiy ish bilan shug'ullanyapmiz. To'g'rirog'i biroz ilmiy asoslarda rivojlanish talab qiladigan joy. Islom sivilizatsiya markazi inshaalloh yaxshilikka masjidlar bizga qarayapti, ya'ni hozir bizga qaraydi masjidlarning ba'zi bir yo'nalishlari. Bu xasti imomni oldida juda katta joyga Islom sivilizatsiya markazining forumlar zali, muzeylari, ofislari quriladi. O'sha joyda inshaalloh ofislarimiz bo'ladi. Hammasi yaxshi joyida minorga qaytib boraveramiz. Minor o'zimizning joyi.
Xo'p, Abdulvohid Abu Taymiyya degan birodarimiz, assalomu alaykum. Ibn Taymiyya haqida yaxshi fikrdasiz. Lekin siz kabi boshqa hanafiylar siz bilan u narsada kelishmaydi, balki salbiy fikrda. Men uchun sizning pozitsiyangiz ajib ko'rindi debdilar. Ajib ko'rinmasin, Ibn Taymiyya rahimahullohning tasavvuf fikrlari, Ibn Taymiyya rahimahullohning ilmiy ma'nodagi adashgan toifalarga raddiya uslublari aynan islom ummatining barchasi qabul qilgan uslublar. Misol uchun nasroniylarni joyiga o'tkazib qo'ygan odam. Shi'alarni enasini ko'rsatib qo'ygan odam. Rofizalarni qochariga joy qo'ydirmay qo'ygan odam. Avvalam aytganman, xulli degan Shi'alarning oyatullohlaridan bittasi kitob yozadi. Minhajul Karoma fi isbotil imama degan. Imomatlikni, ya'ni shi'alikni demoqchi, sodda qilib aytganda. Shi'alarda imomat degan iymonning asosiy 3-chi rukni bor. Unga iymon keltirmasa u musulmon hisoblanmaydi, shi'a hisoblanmaydi ya'ni. La ilaha illalloh, Muhammad rasululloh, Aliyun valiyulloh. Aliyun valiyulloh imomat shu. Ali imomlikka haqli edi. Unga zulm qilib boshqalar undan tortib oldi degan ma'noda gap. Unga iymon keltirmasangiz sizni musulmon hisoblashmaydi. Iymon keltirish sharti nima? Abu Bakrni so'kishingiz kerak, Umarni so'kishingiz kerak, Usmonni so'kishingiz kerak, Oishani zinoda ayblashingiz kerak. Na'udhu billahi min zalik. Xulli shu kitobni yozadi. Minhajul Karoma fi isbatil imama. Imomatligini isbot qilishlik yo'lidagi eng karomatlik tavsiya ma'nosida. 4 jildlik. Bu kitob Bag'dodga keladi. Shomga keladi. Shomga kelgan paytida tarqaladi odamlarga. Kitob umumiy xulosasi shu. Aytadiki, 100 mingdan oshiq sahobalarning murtad bo'lganligini qo'shtirnoq ichida isbotlaydi kitob. 100 mingdan oshiq sahoba yo'q. Nima bo'ladi natijada? 100 mingdan oshiq sahoba yo'q. Demak, Imom Buxoriy hadislari yo'q degani. Imom Buxoriyda rivoyat qilingan raviylarning hammasini murtadga chiqaradi xulli. Imom Muslim yo'q. Imom Nasoiy, Termiziy, Ibn Moja, Ahli Sunna val Jamoaning hadis qaynoqlari, hadis kulliyotini hammasini yo'qqa chiqaradi kitob. Kitob kuchli yozilgan. Ham falsafa, ham mantiq, har xil narsalar bilan yozilgan. 4 jildli kitob. Imom Nadviy aytadilarki, agar o'sha kitob deydilar, 50 yil raddiyaga uchramasdan turganda edi Shom ichida, musulmon ummatining orasida. 50 yilda ahli sunnadan hech kim qolmasdi, hamma shiya bo'lib ketardi deganlar. Imom Nadviyning ta'riflari. Ulamolarning boshi qotadi. Bu xulliga kim javob beradi? Bu 4 kitobni nima qilamiz? Ommalashyapti deyishganda buning zarni tushunadigan bitta zargar bor. Kim u? Ibn Taymiyya. Qatta u Shomda zindonda yotibdi. U kishining mashhur qobiliyatlari zindonga ko'p tushadilar. Oborishadi kitobni. Zindonga tushishlarini ham yana xususiyatlardan biri zindonga qayd qilinayotganda Shayxul Islom Ibn Taymiyya falon falon sanada zindonga tushdi deb yoziladi. Zindonga yozilayotgan nomiga Shayxul Islom qo'yishadi. Tirikligida Shayxul Islom tan olgan o'sha ummat. Shartlardan biri qo'llariga kitob berishmaydi, qog'oz berishmaydi, qalam berishmaydi. Ibn Taymiyya rahmatulloh o'tirgan zindonlarida qo'riqchilar bilan ikki og'iz gaplashib shogird qilib oladilar. Qo'riqchilarning bellariga, ko'ynaklariga yozib kitob chiqaradilar. Lekin o'zlari sahih to'plamlarni hammasini yoddan biladilar. 60 mingdan oshiq hadisni yod biladigan zot. O'zi qori, murattab qori, 7 yoshida qori bo'lgan Ibn Taymiyya. Kitobni olib borishadi, xullini kitobini. 4 jildlik kitob. Ibn Taymiyya o'zi ishqivoz bunaqa narsalarga.
kitobni olib Ibn Taqiq al-Id ni ham bir ta'riflari bor. Kitobni olib qog'oz qalam berishadi. Shunga raddiy yozish kerak. 6 oy o'tirib, zindonda 6 oy o'tirib, yoddan muzokara bilan, fikr bilan o'zlaridagi yod bo'lgan manbalardan karoma minhajul karomaga raddiya yozadilar. Nima deb yozadilar? Minhajus sunna deb yozadilar. Ahli sunnaning minhaji. Ular shi'aning minhajini ko'rsatgan. Bu kishi ahli sunnaning minhaji. 8 jildli Hullining kitobiga raddiya sifatida 4 jildli kitobga 8 jild raddiya yozadilar. Kitobni o'qisangiz İçide süzesiz. İbn-i Taymiye umumən özü şiir yazmayan adam. Şiir yazmaydı. Şiirge ışkıvazlığı yok. Şiiri düşünədi. Şiirlərini şartlaydı. Şiir yazmaydı. Lekin Arap dili de umumən kereksiz gəp işletməydi. Kereksiz gəp işletməydi. Bismillah. Velhamdülillah. Dib başlaydı. Oy falancı sen ındaksan. Oy sen raddiyəni indi. Hakiki nadir namunusunu kursatıp koyan. Minhacı üçün barcha rahmet eydadı. O'sha minhoj chiqqanda deydi Imom Nadviy, hali gaplarining davomida. Sulaymon alayhi salatu vasallamni ko'rgan chumolilar iniga kirib ketganda singari shi'alar iniga kirib ketdi deganlar. Bugungi kunga qadar minhoj desangiz shi'alarning tizzasi qaltiraydi. Shi'alarning manaman degan allomasini ter oqizib qo'ygan, terini oqizib qo'ygan. Ibn Taymiyaning kitobi shu Minhajus Sunna. Hatosi bormi? Bor. Xatoni nima qilamiz? Ibn Taymiyani ko'rganingizda so'raysiz uni. Nimaga xato qilding deb? Bizning ishimiz emas u. Bir odam 80-90 narsada bizga foydamiz keltirib 10 ta xato qilgan bo'lsa, 10 ta xatosi uchun uni nima otmaymiz hech qanaqa. Shi'alar minhajus sunnadan shunaqangi og'ir zarba yeyishganki, aperkot udar o'tkazib yuborishgan. Mana bular o'tkazib yuborib hali hamon uyqusidan tursa ham meni o'ylayapti-yu, shunga o'xshagan udar o'tkazib yuborgan shi'alar. Shunaqa udar o'tkazib yuborishganki, hozirgacha minhajus sunnaga raddiya yozishadi, hech qabul bo'lmaydi. Ya'ni odamlar qabul qilib, "Ha, minhaj xato ekan" deya olmaydi. Hozirgacha yozishadi. Va hozirgacha shi'alarda shunaqa gap bor. Agar falon ishdan eson omon o'tib olsam, Alloh yo'liga ikkita Minhajus Sunna kitobini olib yoqaman deydi. Bizda qo'y so'yaman deymiz-ku. Ular minhajni yoqaman deydi. Shu darajada ularning nozik joylariga sanchib olgan Ibn Taymiyya. Men nimaga Ibn Taymiyani yaxshi ko'raman? Ulamo bo'lganligi uchun. Ibn Taymiyani yaxshi ko'rishim Ibn Taymiyani misol qilib olgan ishitchilarning yo'lini yoqlashimga sabab bo'lmaydi. Ibn Taymiyani ishitchilar, mana o'zbek ishitchilar bilan o'tirib gaplashaman, Ibn Taymiyaning minhojini o'qimagan ular. Agar o'qiganlarida edi ishitchi bo'lmas edi. Nima uchun Ibn Taymiyadan ko'proq ba'zidan misol keltiraman? Chunki ishitchilar, radikallar, xavorij tushunchalar Ibn Taymiyani o'zlariga shayx deyishyaptimi? Ibn Taymiyani ularga misol keltirib, "Yo'linglar xato kusilarniki, sizlar o'zingizlarga shayx degan zot sizlarga qarshi-ku" degan ma'no ham bor mening misollarimda. Ibn Taymiya tasavvuf shayxlariga qo'l bergan odam bo'lgan. Virdi bo'lgan zot bo'lgan, virtlik odam bo'lgan. Ertalab bomdoddan keyin Ibn Qayyim Jauziy aytadilar, har doimgi zikrlarni hech qachon tark qilmasdilar deydi. Bir kun so'radim shayxim, shu zikrlarni nimaga tark qilmaysiz deganda, bu mening ovqatim derkanlar. Oshnonim shu derkanlar. Kullik virt ya'ni. Ibn Taymiyaning bu ummat uchun taqdim qilgan mashhur alloma shogirdlari bor. Ibn Kasir. Ummat barchasi qo'l ko'taradi oldilarida. Al-Bidaya va Nihoya asarining sohibi, Tafsiru Ibn Kasirning sohibi. Juda mu'tabar zotlardan. Ibn Taymiyaning shogirdi.
İbn Taymiyye'ye onun itikadını yoklaşmagan, undoq qilgan, mundoq qilgan gapirib yapti bazı birodarlarımız. Doğru yoklamagan. Yoklamasligining sabablarini ulamolar keltiradi. Siyosiy ma'noda Ibn Taymiyye o'zining davridagi hukmron tuzumga nisbatan muammo tug'diravergan doim. O'sha muammoga kirmaslik uchun Ibn Taymiyyadan bir oz o'zlarini chetga olishgan shogirdlar ham. Undan tashqari to'g'ri aqidada ba'zi narsalar lavozimul qaul bilan Ibn Taymiyyani ayblashlikka sabab bo'lgan rahimahullohni. Mening ishim emas u, sizning ham ishingiz emas. Yana mashhur allomalardan Imom Zahabiy Ibn Taymiyyaning shogirdi. Imom Zahabiy tilla odam, haqiqatda ummat shilyapasini yechadi, ya'ni ummatning shilyapasi yo'q. Ummat do'ppisini yechib ta'zim qiladigan odam Imom Zahabiy Ibn Taymiyyaning shogirdi. Mizzi muhaddislardan Ibn Taymiyyaning shogirdi. Ibn Daqiq al-Ayt Shomga kelgan paytlarida Ibn Taymiyya bilan ko'rishtirishgan ekan. Gaplashib keyin ketganlaridan keyin shogirdlariga Ibn Taymiyya bilan ko'rishganlarini aytib berib aytgan ekanlarki, qandoq ekan Ibn Taymiyya, nima deysiz deyishganda, xuddi oldida hamma hadislar havoda turgandek mavzularga hadislarni havodan olib keltiradigan darajadagi odam ekan degan ekan. Tortishmadingizmi deyishgan ekan. Tortishni yaxshi ko'rardi Ibn Taymiyya shunaqa. Deganda Ibn Daqiq ila aytgan ekanlar, tortishmadim. Nimaga? Chunki u gapirishni yaxshi ko'rar ekan. Men jim turishni yaxshi ko'raman deganlar. Mana allomalar. Ibn Taymiyya haqlarida ta'rif bergan ba'zi ulamolar aytadiki, agar Ibn Taymiyya bir hadisni bilmasa, u hadis emas deyishgan. Ta'rif ya'ni. Yana ba'zi lug'atshunoslar aytadiki, arab tilining asoschisi Ibn Taymiyya bo'lsa kerak deyishadi. Ayol muhaddislardan 6 taga yaqin muhaddis ayollarni yetishtirgan. Uylanmagan, uyi bo'lmagan, qamaladi, qamoqdan chiqib masjidga boradi, masjiddan chiqib ko'chaga chiqadi, ko'chaga borib jihod qiladi, jihodda oldinda yuradi. Shiyalar bilan, rofizalar bilan, mo'g'ullar bilan, nasroniylar bilan jang qiladi. Yana qamaladi, yana qamoqqa tushadi, yana uylanishga vaqt bo'lmaydi, ya'ni. Ibn al-Qayyim Jawziy rahimahulloh Ibn Taymiyyaning shogirdi. Qancha gap gapirishi mumkin? Umumiy xulosa shu, mening pozitsiyam shu. Ibn Taymiyya rahimahullohni gapirganimda u kishining ahli botiliga bo'lgan raddiyalari meni ilhomlantiradi. Ko'p uslublarni ulardan o'rganaman, olaman. Lekin siyosiy maslak sifatida Saudiya hukumatı ularning asoslarini olib siyosat qilganligi, ishitchilar Ibn Taymiyyani o'zlariga shayx deb olib qo'zg'olon qilishlariga yoqlamayman. Ibn Taymiyya rahimahulloh bo'lsa, balki ularni u kishi ham yoqlamasdi. Boshqa ishlarni qilardilar balki, lekin u xavorijlarni yoqlamasdilar. Mening pozitsiyam shundan iborat. Jamoliddin Muhammadjon degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Imom Buxoriy rahimahulloh ning kunyalari kimga nisbat berib Abu Abdulloh deyilgan deyaptilar. Bunga o'xshagan narsalarda ko'p narsalarni ishora qiladi. Ba'zilar uylangan Abdulloh degan o'g'illari bo'lgan degan gapni shundan olishgan, lekin mashhur gap uylanmaganlar. Bu Abu Abdulloh balki ba'zi shogirdlarigadir yoki ba'zi jiyanlariga nisbatan bo'lishi ham mumkin, yoki ba'zan shu Abu Abdulloh masalan bugungi kunda arab o'lkalarida ya Muhammad deb hammani chaqiraverganga o'xshagan bunaqangi kuniga bo'lgan bo'lish ehtimoli ham bor deydi tarixchilar. Akmalxon Yusuf birodarimiz, assalomu alaykum ustoz. Ikkinchi ayolga ham uylanish
ya'ni birinchi ayoli bemor bo'lib qolsa yoki boshqa hollarda vojib bo'lib qoladimi? Albatta, o'sha vojiblik ikkinchi, uchinchi, to'rtinchi ayolga uylanishda ham hukmini yo'qotmaydi. Vojib bo'lsa uylanish kerak bo'ladi. Rahmet Maqsud birodarimiz savol berdim, kutib o'tiribman debdilar. Savollarni ko'rmadim, yo'q, javob berdimmi? Murahmat Maqsudov, savolni qaytadan tashlavorsangiz, balki chiqib qolar. Mustafa Türker ne diyorsun? Anlamıyorum. Bir şeyler yazdın ya. Anlat. Alisher Bek degen birodarımız yazdılar. Mana şunaqa suhbatlardan kılıp tursangiz yaxşı bularken, anca fayda olarken bizde yaptılar. Haligi Hojivoyi gapidan buldu sizniki. Konsert qachon deydi-yu, shunaqa bo'ldi. Turkchilik Oğuz bo'yidir, hoja deyaptilar, Mustafa Türk, Türkler. Alisher Bek, biz deyarli har kuni shunaqa suhbat qilyapmiz. O'shanga aytdim men, mana shunaqangi suhbatlarni qilib tursangiz bo'lar ekan deganingiz. Konsert qachon deb baqiradi-yu Hojiboyga qarab. Shunaqa bo'ldi. Keyin haliga birodarimiz gaplariga 3-mi 4-chi mavzusini aytmay ketibman. Men o'zimga unaqa haliga aytganimdek baho bermayman. Meni kimligim ma'lum, hamma taniydi. Atrofimdagilar, boshqalar. Ba'zilar tezroq tanilishlik uchun menga tashlarkan. Ya'ni qanaqa tashlaydi? Menga haqorat qilsa, so'ksa darrov ana atrofidagi fitnachilar bilan do'st bo'lar ekan. Chunki u ularga farqi yo'q. Shoqol bo'ladimi, fohisha bo'ladimi? Yoki uch harfli bo'ladimi farqi yo'q. O'shalar menga tashlasa do'st bo'laverar ekan. Otarcha aytibdi-ku, kim bo'lsa o'shanga do'st bo'laman deb. Shunaqa ekan bular. O'sha mavzusi ham bor, ya'ni. Ahror Abla Yarov degan birodarimiz mavzuning nomi ixlos ekan. Qiziqib kirgandim, kirsam bir quruq rahim deyaptilar. U ixlosni tugatdik mavzusini. Bular bilan ham biz savollar bo'lib qoladi, chunki meni ko'rgan odam ularning pitirchilashligidan maza qilib menga savol berishadi. O'shanga javob berdikda orada. Ahror Ablayarov birodarimiz mavzuni boshlarida, lekin ixlosni 1,5 soatdan oshiq gapirdik. Oxiriga yetkazamadik shekilli. Behzod Saidbekov degan birodarimiz ustoz fitna chiqmas uchun sunnatni tark etish sunnatmi debdilar. Ba'zan vojib bo'ladi. Sunnatni tark qilish vojib bo'ladi fitna chiqmasligi uchun. Chunki fitna, ixtilof, bunaqa o'xshash narsalar harom. Ummatni parchalaydi. Uni o'rtaga keltirishlik uchun ba'zi sunnatlarni tark qilishlik vojib bo'ladi.
Mir Ahmedov Maqsud degan birodarimiz yana savolim qatta o'qiyaptilar, deyaptilar. Savol tashlasangiz chiqib qolsa o'qib javob beramiz inshaalloh. Bu bizdek. Xo'p, Mir Ahmed Maqsud birodarimiz, ustoz sug'urtada oylik olib ishlash joizmi? Shu savolimga javob bersangiz iltimos. Men birinchi marta qatnashyapman bu kanalda, iltimos debdilar. Sug'urta masalasi shariatda sug'urtaning juda ko'p turlari joiz emas. Ya'ni sug'urta joiz emas, lekin bir turi bor, uni at-ta'minu takafuli yoki at-ta'minu ta'avuni deydi. O'sha sug'urta turi joiz, o'sha sug'urta turining joizligi sababidan o'sha sug'urta turida ishlashlik joiz, undan oylik olib ishlash joiz bo'ladi. Boshqa turlari shubhali. Akmalxon Yusuf birodarimiz, Minhojni bizga tarjimasi bormi dedilar? Yo'q. Tarjima hali beri qilinmasa ham kerak. Xo'p, Begi Turkistoniy degan birodarimiz, Domla Hazrat, Ibn Taymiyya haqida fikrlaringizni qizg'in aytib berdingiz, lekin gohida Abdul Vahhobni ham gapirganingizda rahimatullohi alayhi deb ehtirom bilan qo'shib aytasiz, lekin omma xalqda Abdul Vahhob ham ahli tahqiqlardan ekanda degan fikr uyg'onib qolmasmikin? Ibn Taymiyyani o'lchashlik bizning haddimiz emas. Lekin natija e'tibori bilan hozirda xayri balosidan oshib ketdi, rahmat debdilar. Ularning nomini sotib bu yoqdagi odamlar uning balosini chiqarib tashlashyapti. Muhammad ibn Abdul Vahhob ilmli odamlardan bo'lgan. O'zining zamonasida ilmli sifatida e'tirof qilingan ba'zilar tomonidan, lekin xavorijam deb ko'p ulamolar tomonidan e'tirof qilingan. Biz rahimahulloh deyishligimizda bitta qusur yo'q. Masalan, bir odamni rahimahulloh yoki janob deb aytish ularning maslagini ma'qullash emas. Ma'qullash hisoblanmaydi. Ularning maslagi bizning maslagimiz bilan muvofiq kelib qolganda so'ralsa aytiladi, keyin ha, mana shunaqa deb. Lekin Muhammad ibn Abdul Vahhob rahimahulloh, Usaymin rahimahulloh, Albani rahimahulloh deyishligimizning hech qanday xaraji yo'q. Ularning musulmon ekanligida ittifoq hamma biladi. Ilmga harakat qilishgan, xato qilganmi? Xato qilgan. Qancha xato qilgan? Menikidan kam. Siznikidan ham kam. Nimaga? Chunki ular qilgan xato qilgan amallarini oldida hech narsa bo'lmay qoladi. Ish qilishgan, ya'ni o'sha ma'noni to'g'ri tushunish kerak. Biz O'zbekistonda yashayapmiz, bizda Muhammad ibn Abdul Vahhobning siyosiy maslaklari to'g'ri emas. To'g'ri qabul qilinmaydi. Qattagi bir otarchi o'zicha bizni suhbatimizni kesib, bizga zarar yetkazishga urinaman deb o'ylashligini o'zi kalta fahmlik. Shu otarchi tarqatib yurdi. Ibn Taymiya haqida, Muhammad ibn Abdul Vahhob rahimahumullohlar haqidagi gapimni o'sha tarqatib yurdi, vahobiylikni tarqatyapti deb. Mamma vahobiylikni men tarqatamanmi? Qiziqchimisan desam, otarchiman deysan. Otarchiligini qilib yuraver, aranjirovkani yozib.
bu işlerle aralaşmayın. Sen çökesen, bu küpalasan, bu derin, bu sular çukur. Değil mi sularga yani? Rahimahullah bu bizim ahli sünne vel cemaadan ikenliğimizini bildiredi. Ben ahli sünne vel cemaa ikenliğim için rahimahullah diyeyim. Şunu yapsın mı? Sizden ahli sünne vel cemaa bu geldiğiniz için rahimahullah deyin. Onlarını tekfir kılmayın. Fasık demeyin. Başkalarsa demeyin. Allah rahmet etsin. O tüketti deyin. Ameller işi de biz akidemizde ahli sünne vel cemaanın amelini devam ettirişimiz gerek. Şu. Muhammed ibn Abdülvahhab rahimahullah desem Uzbekistan'da Vahhabi basıp gitmeydi. Hem ya Vahhabi bulup gitmeydi. Kaytenge onun gapını eşitip durgan adamlar bizim gapımızda eşitip tohta bu ulamaların hürmet kılı yaptı. İşteydikçi deydi. Kani otursun gaplaşaydık. Deydi. Ana uşanda doğru yolunu ilim bilen, sabat bilen, madeniyet bilen korsatamız. Ularının meslekiden faydalanıp işit havaricileri, kural kurtarışlığı ularını rahimahullah deyişimizge tozkullık kımaydı. Benim için düşündüğünüz deyip oylayayım ben. Zuhriddin degan birodarimiz Yakubbayev. Assalomu alaykum. Okay, Ramazon buti haqlarida aytib bersangiz, charchamagan bo'lsangiz iltimos debdilar. Ular haqlarida menimcha suhbat qilamiz. Bugun suhbatimiz 3 soatdan o'tib ketibdi. Rekord o'rnatibmiz. Shuning uchun suhbatni endi yakunlaymiz. 12 dan o'tibdi suhbatimiz, lekin alhamdulillah suhbatimizni eshitayotgan birodarlarimiz kamayishmadi. Savollar ham tugamayapti. Bu ketishda hali bo'lib tugamaydi. Shunga oxirgi savolni o'qiylik. Shu bilan suhbatni yakunlaymiz, duo qilamiz. Akmalxon Yusuf degan birodarimiz. Saodat asr qissalarida ham Hazrat Umar qizlarini ko'mganliklari bor ekan. Shuni ham ko'pchilikka bildirib qo'yish kerakmi? Xurmodan iloh yasab, sig'inib keyin uni yeb qo'yganlar haqida rivoyat qanday? Bu hadis hayotda ham bor ekan debdilar. Hop. Saodat asr qissalarining birinchi bosmalarida bor. Eng oxirgi tahriri hali chiqqani yo'q. Nurulloh domla bilan birga Abdulla Azim domlamiz Saodat asr qissalarini eng oxirgi tahririni tayyor qilishgan. O'sha eng oxirgi tahririda Saodat asr qissalarining muallifini yozganlarini omonat sifatida yozishib, bitta belgi qo'yib pastiga mening maqolamni qo'yishgan, berishgan o'sha joyda. Hazrat Umar qizlarini ko'mmaganlari to'g'risidagi maqolani berishgan. Hazrat Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh ustozimizning kitoblarida ham ba'zi ishoralar ketgan bo'lsa-da, lekin umrlarining oxirlarida men bu maqolani e'lon qilganimdan keyin zikr ahlidan so'ranga hazratga savol berishgan. Ko'pchilik biladi. Men hazratni tazkiyasi uchun aytayapman bu gapni. Savol berishgan, Abror Muxtor Ali shunaqa maqola yozibdi, Umar o'zini qizini ko'mmaganmi, shunaqa debdi, sahih to'plamlarda kelmagan debdi, mundo degan savolni berishgan, chiroyli madaniy suratda. Shunda Hazrat Abror Muxtor Ali e'tiborli ulamolardan deb yozganlar. Bu Hazratimizning juda katta daryo qalbli inson ekanligiga dalolat qiladi. Mening qarashimdan, men tomonimdan qaraganda. Chunki men kimman? Qo'llarda o'qidim. Innana anna deb o'qib yurgan paytlarim edi o'sha paytda hazratni oldilariga borganimda. Muzof muzofin ilayhni jar qilib o'qishlikni endi o'rganib-o'rganmay yurgan paytim edi. Qo'llarda o'qidim 15-16 yillik ichida hadis o'qib, o'rganib, tarjima qilib, kitoblarni jamlab o'rgana oladigan sal yo'lga yurgan atayti chay qilgan bolaning maqolasini o'qib to'g'ri buni gapi dedilar. Hazrat Umar radhiyallohu anhu mihrobga chiqib, "Ey, mahrni chekarishimiz kerak" deganda bir ayol o'rnidan turib, "Alloh cheklamagan, sen chekiraysanmi Umar?" deganda xotin to'g'ri aytdi. Umar xato qildi deb gapirib tushib ketgan edi. Hazrat Umarning sifati hazratda ko'rganman.
Bekorlarni aytibdi Abror desalar bo'lardi, hadis va hayotda yozib qo'yganman men desalar bo'lardi. Haqlari bor edi 100%. Demadilar. Umrlarining oxirida menga nisbatan juda katta bir hayotiy dars berib ketdilar. Ha, xatoni ko'rsang tan ol degani bu. Hamma shogirdlar o'sha kunlari o'sha savol-javobni tepasida turganlar meni tabriklashardi. Hayot osmonda uchib yurardim. Lekin bilishim bo'yicha u gap meni maqtash uchun aytilmagan u gap. Menga maqtov emas u. Ilmiy haqiqatlarda xatoga yo'l qo'ysang tan olgan u Abror degan u. O'shani darsini bergandilar. O'sha suhbatdan keyin 1 yilga bormadilar. Alloh rahmatiga qovushdilar. Alloh o'zi rahmat qilgan bo'lsin. Bizni tark qilmasdan eshitgan barcha muxlis muxlisalarimizga Haq subhanahu va taolo qalblaridagi ezgu niyatlarini oliy bo'lishida dunyo va oxiratdagi manfaatli ishlarga Alloh subhanahu va taolo o'zi ko'makchi bo'lishiga rajo bilan umid bilan duo qilamiz. Haq taolo barchalarimizni ikki dunyo saodatiga erishtirsin. Din, diyonat yo'lidagi birodarlarimizni o'zi ko'paytirsin. Dunyoda Alloh uchun do'st bo'lish, Alloh uchun bir-birimizga muhabbat qilish, Alloh uchun bir-birimizga oyna bo'lishlikni Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Oxiratda Alloh uchun do'st bo'lganlarga berilgan ulkan maqomlardan barchalarimizni bahramand qilsin. Farzand zurriyotlarimizdan ham Alloh subhanahu va taolo o'zining kalomining xodimlarini dini shariatining xodim xodimalarini chiqarsin. Farzandlarini tarbiya qilayotgan, dinni diyonati uchun shijoat g'ayrat qilayotgan ota-onalardan Alloh taolo o'zi rozi bo'lsin. Bugungi fitnali hayotda, fitnali dunyoda Allohning roziligiga intilayotgan barcha ummati Muhammadga Haq subhanahu taolo o'zi yordamchi bo'lsin. Mazlum musulmonlarga yordam bersin. Butun dunyoda bo'layotgan zolimlarning jamoasini Haq subhanahu taolo o'zi tomog'idan tutsin, ularga kifoya qilgudek muomala qilsin. Barchalarimizni ikki dunyoda o'zining roziligiga erishtirsin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته